بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حق سبحانه وتعالى إناية توفيق بلن bugungi suhbatimizni tarix silsilasi borasida gaplashmoqchimiz. Avvalgi suhbatlarimizda Odam alayhissalomning qissalari va undan oldin badul xalq, xalq xaloiqning borliqning yaratilishi va undan keyin Nuh alayhissalom qissalarini tugatib suhbatlashgan edik. Orada qo'shimcha suhbatlar ham bo'ldi. Inshaalloh taolo bugun Hud alayhissalom qissalari to'g'risida suhbatlashamiz. Inshaalloh taolo, Alloh taolo bu suhbatimizni manfaatli qilsin. Barchalarimizga o'zi rozi bo'ladigan savob ajrlardan, amallardan o'zi nasib qilsin. Islom shariati payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga vahiy nozil qilib, Qur'on oyatlarini yuborib, payg'ambar sollallohu alayhi va sallam vositalari orqali avvalgi payg'ambarlarning qissalari, ularning bizga yetib kelgan hikmatlari, ibratlarini islom dinining asl manbasi Qur'oni Karimda jamlab bergan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hadis shariflarida ham bu borada ko'p narsalarni olishimiz mumkin, lekin asosiy qissalarning manbasi bu Qur'oni Karimdir. Ilohiy vahiydir. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam o'zlari bilmagan, guvoh bo'lmagan, o'qimagan, kimdandir o'rganmagan tarixiy voqealarni Qur'oni Karimda vahiy orqali qabul qilib olganlar va siz bizlarga yetkazganlar. Qur'oni Karimda Hud alayhissalomning qissalari ham alohida zikr qilingan. Bir necha suralarda kelgan. Ba'zan tafsilot bilan so'z yuritilgan, ba'zida qisqa-qisqa ishoralar berib ketilgan, ba'zan esa tamomila qissaning boshidan oxirigacha Alloh subhanahu va taolo bayon qilgan, zikr qilgan. Misol uchun deylik, A'rof va Hud suralarida, Mu'minun va Shu'ara, Ahqof suralarida batafsil bayonotlar ketadi Hud alayhissalomning qissalari to'g'risida. Ba'zi suralarda Fussilot, Zariyat, Qamar, Haqqo, Fajr suralarida bir oz tafsilotlar yoki bir oz ishoralar bilan Alloh subhanahu va taolo Hud surasini bizlarga bayon qiladi. Yana Hud alayhissalomning shaxsan nomlariga atalgan to'la to'kis nozil bo'lgan bir sura bor, Hud surasi. Bu sura ham o'sha payg'ambar alayhissalom, ya'ni Hud alayhissalomning nomlari bilan nomlangan. Hud alayhissalom bu tarixiy, ya'ni gumanitar fan sifatida ba'zi ulamolarning tarix ma'nosida o'rgangan yoki ba'zi asarlardan olgan manbalarga ko'ra 500 yil atrofida yashaganlar. 400 qancha ham yil deb aniq sanayam aytganlar bor, bu taxminiy. Hud alayhissalom Nuh alayhissalomdan keyingi payg'ambarlardan hisoblanadilar. Chunki Qur'oni Karimda ba'zi oyatlarda Alloh subhanahu va taoloning Nuhdan keyingi xalifasi o'laroq, ya'ni Nuhni o'rniga yuborgan payg'ambar manman degan oyatlarda ishoralari bor. Shu ma'noda u kishini Nuh alayhissalomdan keyin kelganliklari bilinadi. Hud alayhissalom o'zlari ibn Abdulloh, otalarining ismi Abdulloh bo'lgan, ibn Raboh, ibn Halut, ibn Ot deb nomlanadi. Ya'ni shu silsila bilan nomlarini zikr qilinadi. Nasablari Nuh alayhissalomga boradi. Chunki zotan Nuh alayhissalom bilan kemaga chiqib najot topgan qavmni, o'sha oldin suhbatlarimizda aytganimizdek, ba'zi mufassirlar Nuh alayhissalomning o'zlari, oila a'zolari, zurriyotlarigina
kemaga chiqqan edi deyilgan edi. Shu ma'noda Nuhni avlodi ekanliklarida shak shubha yo'q. Undan oldingi odamzodlarning barchasi yo'q bo'lib, Nuh alayhissalomdan keyin ikkinchi marta, ikkinchi karra yana yangitdan insoniyat yer yuziga tarqala boshlagan davr. Nuh alayhissalom shirkka qarshi, butparastlikka qarshi tavhid da'vati bilan kelib, odamlarga tavhidni o'rgatib, da'vat qilganlarida 950 yil da'vatga iymon keltirganlar ozgina odamlargina bo'ldi va qolgan iymon keltirmagan mushriklar dab bo'lishdi. Bo'ron, to'fon ostida qolib ketishdi. Keyingi ummat Nuh alayhissalomning ergashgan mu'minlardan tarqaldi. Shu joyda bir qiziq hikmat ham bor. Yer yuzini najot topishligi uchun asosan maydonda rol o'ynaydigan, ya'ni asos bo'lib tirgak bo'ladigan insonlar iymonli zotlar hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo yer yuziga ommatan balo keltirmasligining sabablaridan biri iymonlilardir. Iymon sohiblari, iymon egalari bu omonatning naqadar yuksak ekanligini yaxshi anglashlari kerak. Sabab iymoni bor odam bor ekanki yer yuzida tamomila musibat qoplamaydi. Iymoni bor odamlar sharafidan yer yuzini hayoti davom ettirib turishligini o'rnaklardan biri shu. Nuh alayhissalom bilan iymonliklargina qoldi, qolgan mushrik qavmlarning barchasi halok bo'ldi. Keyingi avlod Nuh alayhissalom bilan birga yashagan iymonliklar sharofati bilan davom etdi. Yana bir boshqa hadisda Imom Muslimdan rivoyat qilingan sahih hadislarning birida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, yer yuzida Alloh, Alloh kalimasini aytadigan inson bor ekan qiyomat bo'lmaydi dedilar. Shu hadisi sharif ham iymonli insonning yer yuzidagi og'irligi, tarozusi naqadar yuksak maqomga ega ekanligini bildiradi. Iymonli odam bor ekan yer yuzida qiyomat bo'lmaydi. Qiyomat qoyim bo'lishligining asosiy sabablaridan biri yer yuzida iymon egalarining qolmasligidir. Yer yuzi kufrga botib, hamma yo'q kofirlar, mushriklar, zolimlar, fosiqlar, zoniylarga to'lgan paytida Alloh subhanahu va taolo qiyomatni qoyim qiladi. Hadis shariflarda qiyomat alomatlaridan ba'zilarini zikr qilganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan shu hadislar rivoyat bo'lgan. Yer yuzida Alloh, Alloh kalimasini aytadigan inson qolmagan kuni qiyomat bo'ladi. Demak, qiyomatning bo'lish sabablaridan biri iymonsizlar yer yuzini to'ldirishi ekan. Xullas, Nuh alayhissalomdan keyin iymonliklar yer yuziga qaytadan tushdi. Yerda asta-sekin ko'payish boshlandi. Yana insonlarda farovonlik, xotirjam hayot, ibodat, ravnaq topib, sekin astalik bilan inson ko'payib, ma'lum bir fursatdan keyin odamlarda yana shirk, yana zulm, yana birovning haqidan qo'rqmaslik, yana noshukurlik, yana dunyoga berilish holatlari ko'paydi. Alloh subhanahu va taolo Hud alayhissalomning qavmlari dunyoga kelgan davrda ularning jasadlarini, ularning quvvatlarini, ularning badallarini boshqa insoniyatlarda yaratmagan badan bilan yaratdi. Ular juda mustahkam insonlar edi. Ular juda baquvvat insonlar edi. Ular tog'larga borib, tog'larni yo'nib, toshlarni olib kelib, katta-katta binolarni quyib, qurib, rohat farog'atda yashaydigan insonlar edi. Hud alayhissalom Nuh alayhissalomning o'sha avval aytganimizdek Som degan o'g'illarining nasllaridan edilar. U kishi o'zlarini bobolarining nomi, Ot nomi bilan ham atalganlar. Ot qavmi o'zi arablardan hisoblanadi. Arablardan bo'lgan payg'ambarlarning biri Hud alayhissalom. Ot qavmi ham arablarning Boida toifasidan hisoblanadi. Arablar o'zi uchga bo'linadi. Boida, Oida, Musta'araba. Boida Oidasi o'sha arablarni o'zidan, Musta'araba keyin arablashganlardan. Boida arablar eng qadimgi arab hisoblanadi. Ya'ni Boidaning ma'nosi ham qadimgi o'tib ketgan, tugab ketgan ma'nolarini bildiradi. Arablarni Boida qavmlaridan. Ot qavmi aynan shu Boida arablarni qavmidan hisoblangan. Ya'ni Hud alayhissalom kelgan qavm, o'sha qavm Ot qavmi.
Araplarının en kadimgi avlatları, ajdatları bunlar yeryüzünde yok hazır, yok bu gitken. Onu tafsilatını kerrar aldı, örgənəmiz. Ad kavmini ota sarkash ekanligi tarixlardan ma'lum. Yana qiziqligi faqat Qur'oni Karimni iboralari bilangina biz ad kavmining tarixda o'tganligini bilmaymiz. Ad kavmi to'g'risida Injilda ham, Tavrotda ham va boshqa falsafiy kitoblar bo'lsin, Yunon falsafalari, tarix kitoblari, Misr ihromlari, Forslarni asotirlarida ham bu kavm haqida so'z yuritilgan. Zotan bu kavmning hayotda bo'lganligi to'g'risidagi gaplar har bir madaniyatning tarixiy asarlarida bor. Alloh subhanahu va taoloning bu bandalari boshqa insonlarga berilgan, berilmagan ne'mat bilan ne'matlangan edilar. Ular juda katta-katta inshootlarni qurib, o'zaro bir-birlari bilan musobaqalashib, Allohni qo'yib, o'zlari ota-bobolari nomlab olgan, to'qib olgan but sanamlariga sig'inishi boshlaganlarida Alloh subhanahu va taolo ularga Hud alayhi salomni payg'ambar qilib jo'natdi. Hud Qo'at qavmining ichidan edilar. O'zlaridan bo'lgan bir insonni payg'ambar qilib jo'natdi. Tarixiy manzillari Hud alayhi salomning qavmining tarixiy makonlari. Qayerda joylashgandi? Ularning joylangan o'rni qayerda? Fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin oyat karimada Alloh subhanahu va taolo bularning va shunga o'xshagan boshqa qavmlarning xaloq bo'lib ketgan qavmlarning izlarini saqlanib qolganligini ishora qilib, sayr qilinglar. Allohni yolg'onchi, yolg'onga chiqargan yolg'onchilarning ahvollari qanday bo'lganidan ibrat olinglar deb Qur'oni Karimda bir necha o'rinlarda ishora qilgan. O'sha ma'noda ularning joylarini bilib, ulardan ibrat olishlik ma'nosi bizlarga bor ekan, ya'ni. Bular Ahqof degan joyda joylashgan. Ahqof Yaman, Ummon va Hazaramout oralig'ida joylashgan makon. Arablarga tegishli arablar joylashgan joylardan biri Hazaramout bilan Yaman bilan Ummot o'rtasida joylashgan manzil hisoblanadi. Bugun ham ularning osori atiqalari, qolgan asarlari o'sha o'rinlarda ko'zga tashlanib turadi. Ot qavmi o'zining zamonasida eng quvvatli kishilar deb tan olingan. Eng quvvatli kishilar. Qur'oni Karimda Alloh taolo bastah degan, ularga juda mustahkam jasad berganligini minnat qilgan. Ular har doim har qanday odam bilan bahslashadigan bo'lsa, o'zlarining baquvvat ekanliklarini oldinga surishgan. Qani bizdan ham kuchliroq odam bormi? Bizga kuchi yetadiganlar bormi deb o'zlarining jasadlarini, o'zlarining quvvatlarini xuddi o'zlari buyurtma qilib olgandek faxrlanishardi. Vaholanki insondagi quvvat, insondagi husn, insondagi tashqi ko'rinishlarning barchasi Alloh subhanahu va taoloning san'ati u. Alloh bergan narsalar. Ba'zan odamlar o'sha sal chiroyliroq bo'lsa, o'zini chiroyli ekanligidan g'ururga uchrab qoladi. Har daqiqada oynaga tikilaveradigan, har daqiqada odamlarga o'zini faxrlanib ko'rsataveradigan bo'lib qoladi. Bu kasallik bu. Vaholanki u senga berilgan quvvat, u senga berilgan husn, u senga berilgan imkoniyatlarning barchasi Alloh subhanahu va taolo tomonidan berilgan. Ularni ne'mat ekanligini va bularni to'g'ri yo'lga sarflash ekanligini, buni shukrini ado qilish ekanligini o'ylash kerak inson. Ana o'shanda sarkash qavmlar uchragan azobga, sarkash qavmlar uchragan baloga uchramaydi. Inson ne'matni Allohdan deb bilar ekan. Alloh subhanahu va taolo o'sha sarkash qavm, shirk keltirgan, zulm qiladigan, dunyo matolariga berilgan qavmga Hud alayhi salomni yuborganligini Qur'oni Karimda eslatib marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim, ya'ni A'rof surasi 65-oyatda aytadiki, A'udhu billahi minash shaytonir rojim va ila adin akhahum huda. Qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin g'ayruh afala tattaqun. Va Ot qavmiga ularning birodarlari Hudni yubordi. Yoki yubordik. Yuqorida arsanna oyatlarda shunga atf bo'ladi. Ya'ni biz deydi Alloh taolo, Ot qavmiga ularning birodarlarini Hudni yubordik. Hud aytdiki, qol ya qavm, ey mening qavmim, ey jamoatim, ey azizlarim, ey qadirdonlarim, ma'nolarini beradi.
Çünkü ya kavmi özüge izafa kılıyaptı. Kavmim, halkım, vatandaşlarım, yok ki millettaşım, kadırdanım, hepsi şu kavmini çekirdi. U'budullaha ma lekum min ilahin gayruh. Ondan özge ilah bolmagan Allah kegine ibadet kılınlar. Afala tettequn. Taqva qilmaysizlar mı? Allah'tan korkmaysizlar mı? Deb Nuh Hud aleyhisselam ularga xitob qilyapti. Şu xitobda juda ko'p narsalarni ibratlarini olishimiz mumkin. Birinchidan Allah subhanahu va taolo va ila adin ahahum huda deyapti. Hudning qavmiga mushrik bo'lgan, shirk keltirayotgan, sanamlarga sig'inayotgan, zalolatda bo'lgan qavmni Hud aleyhisselamning birodarlari deb nomlayapti. Bu juda katta ibrat bizni hozirgi kunimizda olishimiz kerak bo'lgan ibratlardan biri. Bugun biz birodarlarimizni kofirga chiqarib yashayapti ba'zi odamlar. O'z birodarini obrosini tushirishga harakat qilib yashayapti. O'z birodariga nisbatan tuhmatlar, fitnalar orqadan har xil ishlarni qilib yuribdi odamlar. Vaholanki Alloh subhanahu va taolo Hud alayhissalomni mushrik bo'lgan, shirk keltirayotgan, zulm qilayotgan qavmlarga jo'natar ekan, ahahum huda deyapti. Ularning birodarlarini, ularning birodari bo'lgan Hudni ularga yubordik deyapti. Shu bilan birga payg'ambar Hud alayhissalom o'z qavmi shirk keltirib turgan, mushrik bo'lib turgan, zulm ichida turgan odamlarni ya qavmi deb xitob qilyapti. Ey mening qavmim, ey jonajonlarim, qadirdonlarim deb xitob qilyapti. Ey shirk keltirgan ablahlar demayapti. Ey tog'utlar demayapti. Ey falonchilar deb ularga nisbatan xitobi düşman xitobi emas, qavmi izofa xitobi bilan xitob qilyapti. Mening qavmim, o'zimga yaqin insonlarim, menga tegishli insonlar ma'nosida ularga nihoyatda chiroyli xitob qilyapti. Malakum min ilahin g'ayru. U'budulloha, Allohgagina ibodat qilinglar. Malakum min ilahin g'ayru. Undan o'zga sizlar uchun iloh yo'q. Afala tattaqun. Qo'rqmaysizlarmi Allohdan taqvo qilmaysizlarmi? Deyapti. Hud alayhissalomning bu mehribonchiliklari, qavmga nisbatan chiroyli gaplari, qavmning bu mehribonchilikni ko'tara olmaganligini ko'rsatadi. Vaholanki Ot qavmi Hud alayhissalomning o'zlarining ichidan bo'lgan sharafli oiladan, payg'ambarlar avlodidan ekanligini bilardi. U aytayotgan odam oddiy odam emas, aytayotgan gapi ham oddiy gap emas. Bunga ergashishimiz kerak, deyish kerak edi insof doirasida. Lekin ular bu insofga nisbatan insofsizlarcha munosabat bildirishdi. Ad qavmining javobi Hud alayhissalomga shunday bo'ldi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qala al-mala'u alladhina kafaru min qawmihi inna lanaraka fi safahatin va inna lanadhunnuka min al-kadhibin. Ad qavmining zodagonlari mala bu joyda o'sha mol mulk egalari. Ot qavmi ichidagi eng obro'li mol mulk egalari bo'lgan zotlar Hud alayhissalomga qarab, ya'ni kofir bo'lgan zotlar Hud alayhissalomga qarab inna lanaraka fi safahatin deyishdi. Biz seni ispast holda ko'ryapmiz. Kallang ishlaydimi deyishdi. Nima deyapsan sen bizga? Nima deganing bu deyishdi. Va inna lanadhunnuka min al-kadhibin. Bizi gumonimizcha sen g'irt yolg'onchilardansan deyishdi. Odamlar payg'ambarga Allohning elchisiga sen jinnimisan deyishdi. Aqling past deb o'ylayapmiz seni. Sen g'irt yolg'onchisan, yolg'onchilardan deb seni o'ylayapmiz deyishdi. Yer yuzida agar bir dona haqiqat go'y odam bo'lsa, rost gap gapiradigan odam bo'lsa o'sha payg'ambar bo'ladi. Payg'ambarlargina haq gapni gapiradi. Va payg'ambarlarga aytilgan eng birinchi ta'na sen yolg'onchisan degan ta'na bo'ldi. Odamlar yolg'onchi deyishlik uchun boshqa odam topa olmay qolishdi. Payg'ambarlarni yolg'onchi deyishdi. Bu tabiat sarkash qavmlarda qiyomatga qadar shu saviyada davom etadi. Atrofingizda haq gapni gapiradigan,
haqqa da'vat qiladigan, haqqa chaqiradigan odamlarni yolg'onchi deydigan odamlar asosan shunaqangi sarkash qavmlar bo'lishligini qiyomatga qadar odamlar guvohi bo'ladi. Mana Hud alayhissalomga uni qavmi ham seni yolg'onchi deyapmiz deyishdi. Aqli past deb o'ylayapmiz, sen aqli past odamlardansan, seni shunday ko'ryapmiz deyishdi. Hud alayhissalomga o'zlaridan avval o'tgan Nuh alayhissalomga aytgan gapdan ham og'irroq gapni gapirishdi. Nuh alayhissalomga inna lanaraka fi dalalin mubin deyishgan edi. Ya'ni albatta biz seni ey Nuh ochiq oydin zalolatda ko'ryapmiz deyishgan edi. Endi Hudga bo'lsa inna lanaraka fi safahatin deyishdi. Seni biz espas holda ko'rdik, ko'ryapmiz. Sen espas, kallang ishlamaydigan aqlsiz odamsan deyishdi. Va inna lanaraka minal kazibin va inna lanazunnuka minal kazibin. Seni kazzoblardan deb gumon qilyapmiz deya Nuh alayhissalomga shunaqangi javob qaytarishdi. Alloh subhanahu taolo shu suhbatning o'zaro bir-birlari bilan bo'lgan tortishuvlarini oyatlarni davomida keltiradi. Qala ya qavm laysa bi safahatun walakinni rasulun min robbil alamin. Hud alayhissalom dovdiramadilar. Hud alayhissalom tushkunlikka tushmadilar. Qavmga qarab yana o'sha latiflik bilan, o'sha muloyimlik bilan o'zlariga u qavmni nisbat, ya'ni izofa qilib aytdilarki, ya qavm, ey mening qavmim, laysa bi safahatun. Menda unaqangi ispaslik yo'q. Walakinni rasulun min robbil alamin. Men olamlarning robbi bo'lgan elchiman, rasulman. Olamlarning robbi bo'lgan zotning elchisiman. Uballighukum risalati robbi va ana lakum nasihun amin. Men sizlarga robbimning risolalarini yetkazuvchi zotman. Yetkazaman. Va ana lakum nasihun amin. Men o'ta ishonchli nasihat go'y zotman. Sizlarga nasihat qilaman. Aw ajibtum an ja'akum zikrun min robbikum ala rajulin minkum. O'zingizlardan bo'lgan, o'zingizlarning ichingizdan chiqqan bir inson sizlarga robbinglardan eslatma olib kelishligi ajablanarlimi? Nahotki qabul qilib bo'lmaydigan narsa deb o'ylasanglar buni. Liyunzirakum sizlarni ogohlantiradigan zikr olib kelgan zot inson sizlar uchun ajablanarlimi? Vazkuru eslanglar iz ja'alakum khulafa'i min ba'di qawmi Nuh. Nuh qavmidan keyin sizlarga o'rinbosar sifatida keldik. Vazadakum fil xalqi basta. Nuh qavmidan keyin sizlar uni qavmning o'rniga kelgan zotsizlar, insonsizlar. Va sizlarni Alloh taolo jismda nihoyatda baquvvat qildi. Fazkuru ala Allohi la'allakum tuflihun. Allohning ne'matlarini eslanglar, shoyat najot topsanglar. Deb Nuh Hud alayhissalom qavmlariga imkon qadar muloyimlik bilan da'vatni yetkazdilar. Hozirgi jumlalar ilohiy oyat vositasi orqali bizlarga yetib kelyapti. Bu jumlalarni Hud alayhissalom qavmlariga nisbatan ishlatganlar. Aytayaptilar, ey qavm, men ispas odam emasman. Men Robbil olamindan kelgan payg'ambarman. Sizlarga Robbim yuborgan narsani yetkazyapman. Men sizlarga o'ta nasihat qiluvchi, o'ta ishonchli nasihatgo'y insonman. O'zingizdan bo'lgan bir kishiga sizlarni ogohlantirish uchun Robbingizdan bir eslatma kelsa, ajablanasizmi? Sizlarga Nuh qavmidan keyin xalifa qilganini va xilqatingizda kuch quvvatni ziyoda qilganini eslang, ne'matni eslang axir. Allohning ne'matlarini eslangki, shoyat najot topsangiz, deyaptilar. Qarang, naqadar ajoyib inson, bag'ri keng insonning qalbi, daryo insonning gaplari. Musibat ko'rib turibdilar. Alloh subhanahu va taologa shirk keltirayotgan insonlarga sen tog'utsan, sen kofirsan, seni o'liming bizga vojib bo'ldi, moling joning halol bo'ldi deb tomdan tarasha tushganday ularga xitob qilib qolmayaptilar. O qavm deyaptilar. O mening birodarlarim deb xitob qilyaptilar.
Bu o'ta bosiqlik, o'ta sodda va o'ta chiroylik mavize Hud alayhissalom va barcha payg'ambarlarning o'z qavmlariga ko'rsatgan lutflari hisoblanadi. Shuning uchun ham qiyomat kunida Alloh subhanahu va taoloning azobida qoladigan insonlar toifasidagi bir toifa payg'ambarlarni o'ldirgan odamlar yoki payg'ambarlar o'ldirgan odamlar. Qiyomat kunida eng qattiq azobga shular qoladi. Nima uchun desa, chunki o'z qavmiga nisbatan mehr muhabbatda payg'ambarchalik mehrli insonlar bo'lmagan. Bo'lmaydi ham. Payg'ambarki shu qadar mehrli insonlarga qilich ko'taradigan odamdan ko'ra badbaxt odam yo'q. O'sha badbaxtlarga nisbatan qiyomat kunida eng qattiq azob bo'lishligini payg'ambar sollallohu alayhi vasallam eslatganlar. Yana da'vatning ikkinchi qismiga e'tibor bersangiz, Hud alayhissalom ularga Alloh bergan ne'matlarni eslatyaptilar. Fazkuru ala Allohi, Allohning ne'matlarini eslanglar deyaptilar. Shukr qilinglar ma'nosini boshqa oyatlarda Allohga shukr qilinglar deb shu ne'matlar orqasidan juda katta sizlarga ne'mat berib qo'ydi. Sizlarga osmonlardan barakotli yomg'irlar yog'dirib qo'ydi. Badaninglarni, jasadinglarni quvvatli qilib qo'ydi. Yeganinglar oldinglarda, yemaganinglar orqanglarda qilib qo'ydi. Hamma narsani sizlarga ne'mat qilib qo'ydi. Eslanglar, buni shukrini ado qilinglar deb payg'ambar qavmiga aytayapti. Bundan nima kelib chiqadi? Bundan Allohga shukr qilishlik kerakligini aytayotganda odamlarni ustidan kulayotganlar naqada badbaxt odamlar ekanligi kelib chiqadi. Allohning ne'matlarini yaqinda o'tgan suhbatlarimizda ham ba'zi joyda aytdim. Masjidda imom odamlarga shukr qilinglar deb gapirsa, shu imomning ustidan kulayotgan badbaxtlar bor oramizda. Odamlarga shukr qilinglar, Allohning ne'matlariga shukr keltiringlar, ibodatlaringlar ne'matiga shukr keltiringlar desa, buni ustidan kulayotgan odam tamomila payg'ambarlarning silsilasining da'vatini ustidan kulayotgan odam bo'ladi. Mana Hud alayhissalom sarkash qavmga Alloh ularga bergan katta ne'matlarni, buyuk ne'matlarni eslatib shukr qilishlikka buyuryapti. Payg'ambarlarning da'vati bu. Lekin qavm badbaxt qavm, sarkash qavm. Ular ibodatga kirgisi yo'q-ya. Ular nima deb javob berish kerak? Ular aytish kerakki, "Ey Hud, to'g'ri aytyapsan. Biz bu o'zimiz yasab olgan toshlarga, o'zimiz yashab olgan fikrlarga, o'zimiz to'qib olgan falsafalarga emas, seni yo'lingga ergashishimiz kerak" deyish kerak edi. Lekin ular unday javob bermadi. Nima uchun? Sarkashku. Badbaxt qavmlar u. Badbaxtligicha qolib, bu da'vatni orqasidan Hud alayhissalomni masxara qila ketishdi. Qalu ajtana lina'budalloha wahda. Yakka Allohgagina ibodat qilishimizni aytib keldikmi? Wa nazara ma kana ya'budu aba'una. Ota bobolarimiz sig'inib kelayotgan narsalarni tark qilishimiz kerakmi endi bitta gaping bilan? Fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sodiqin. Agar rostgo'y bo'ladigan bo'lsang, bizni ovora qilib o'tirma. Sen aytgan xudoga, Allohga ibodat qilmaymiz. Bobolarimiz, otalarimiz sig'ingan olihalarimizni tark qilmaymiz. Yaxshisi sen bizga va'da qilingan azobni aytib kelaversin. Tosh yog'dirmoqchimisan osmondan? Kesin tosh. Qattiq shamol kelib bizni vayron qilmoqchimi? Ayt, kesin o'sha vayron qiladigan shamoling. In kunta minas sodiqin. Agar haqiqatda sodiq bo'lsang, shu azob kelishiga keltirib chiqqan o'sha azobni deyishdi. Badbaxt qavm Allohning tauhididan yuz o'girgan qavm ana shunaqangi badbaxt bo'ladi. Ular yaxshilikni keltir demaydi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, agar o'ta badbaxt bo'lmaganda ham aytish kerak ediki, agar sen rostgo'y bo'ladigan bo'lsang, qani bizga bir yaxshiliklarni keltirchi deyish kerak edi. Agar shunday deb bizga yaxshiliklarni keltirchi desa, Alloh taolo ularga yaxshiliklarni yuborishi ham mumkin edi. Agar sen haqiqatda haq yo'lda bo'lsang, bizni haq yo'lga hidoyat qilishlikka bizga yo'l ko'rsatchi deyish kerak edi. Shunaqa desa, Alloh taolo ularga yana haq yo'lni ko'rsatardi. Lekin ular nima dedi?
osmon qo'lingda bo'lsa tashavor deyishdi. Bizga og'ir shamol azobi keladi deb qo'rqityapsanmi? Qani o'sha shamol kesin deyishdi. Bu badbaxt qavmning tabiati hisoblanadi. Bu insonlar orasida ham bor. Bir insonga haqni tushuntirsangiz, u sizga haq mabodoki haq yo'lingizni eshitib turib, da'vatni eshitib turib, unga ergashmagan taqdirda ham aytish kerak bo'lardiki, kechirasizlar, men bu yo'lga yura olmaymanu, lekin agar Alloh nasib qilsa, inshaalloh bu yo'lga hozir yuraman deyish kerak edi. Kerak. Qo'lingdan osmon qo'lingda bo'lsa tashavor, bor xudoyingni chaqirib kel, senga xudo yordam bera olaydimi? Mana sen bizni qo'limizdasan. Bu badbaxt sarkash qavmlarning tabiati. Qadimda o'tgan Hud alayhissalomning qavmi, Ot Hud alayhissalomning shu qadar muloyim nasihatlariga fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sodiqin dedi. Agar rostgo'y bo'lsangiz, bizga keltiring qani o'sha azob va'da qilingan azobni deyishdi. Bu bilan masala bitdi. Bo'ldi, undan uyoqda da'vat yo'q endi. Endi yalinib haqni ularga yana tushuntirishlikka imkoniyat yo'q. Ular oxirgi nuqtani qo'ydi. Ya biz dedi, bo'ldi, bo'ladigan gap bo'ldi deyishdi. Yaxshi o'sha azobmi? Azob keltira qol deyishdi. Biz sen aytayotgan Allohga vahdahu la sharika lahga ibodat qilmaymiz. Ota bobolarimizning ibodat qilayotgan, qilib kelgan bizga meros qoldirgan butlarni ham tark qilmaymiz. Sen yaxshi azob keltira qol, gapni ko'paytirma deyishdi. Shunda Hud alayhissalom ularga qarab qol, qad vaqa'a alaykum min robbikum rijsun va g'adab. Va tahqiq sizlarning ustinglarga robbingizdan rijis va g'azab keldi. Voqi bo'ldi. Atujadilunani fi asma'in sammaytumuha antum va aba'ukum ma nazzalallohu biha min sulton. Alloh bir hujjat jo'natmagan, ota bobolaringiz o'zlari nom qo'yib olgan olihalaringiz to'g'risida men bilan mujodala qilasizlarmi? Men bilan tortishasizlarmi? Fantaziru inni ma'akum minal muntazirin. Kutinglar, men ham sizlar bilan billa birga kutaman shu azobning kelishini dedilar. Bu ularga azobning kelishligi to'g'risidagi oxirgi signal edi. Alloh subhanahu va taolo bularni sarkash qavmlarga yetkizgan da'vatini ijobat qilmaganligi uchun endigi navbatda ularga azob kelishligini bashoratini, ya'ni ogohlantirishligini shu orqali bildirdi. Boshqa bir oyatlar Hud alayhissalomning Shu'aro surasida yoki boshqa yana boshqa suralarda hozirgacha bo'lgan jarayonda yana boshqa uslublarini ham bizga zikr qiladi. Hud alayhissalom ularga o'sha ne'matlarini eslatishliklari, qilayotgan ishlaridan ko'zlarini ochishlari to'g'risida boshqa yana da'vat usullarini qo'llaganlar. Buni Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Shu'aro surasida marhamat qilib aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Kazzabat 'adunil mursalin iz qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتبدون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين صدق الله العظيم. Shu'aro surasida Alloh taolo bu hikoyani ma'lum bir qismlaridan xabar beradi. Mursalillardan, rasullardan bo'lgan odni ham yolg'onga chiqarishdi, kazzob deyishdi. U nima deganida eslang, u ya'ni kazzabat adun ad qavmi mursalillarning yolg'onchiga chiqargan edi. Iz qala lahum akhuhum hud ularning birodarlari hud ularga aytgan ediki ala tattaqun Allohdan qo'rqmaysizlarmi?
inni lakum rasulun amin. Men sizlar uchun o'ta ishonchli payg'ambarman. Fattaqullaha va ati'un. Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Va ma as'alukum alayhi min ajr. Bu sizlarga yetkazayotgan risolatim evaziga sizlardan ajr, mukofot, oylik so'ramayman. In ajriya illa ala robbil alamin. Mening ajrim, mukofotim robbil alamin tomonidan, Allohning zimmasida. Atabununa bikulli ri'in ayatan ta'bathun. Har bir tepalikka behuda bekorchi uylarni qurib yuraverasizlarmi? Va tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun. Shoyat abadiy dunyoda qolamiz deb abadiylikni dunyoga bog'lab har xil masoni'alarni tutasizlarmi? Masoni kalimasi avvalgi tafsirchilarimizni tafsirlarida baland-baland qasrlar, baland-baland shohona uylar sifatida tafsir qilingan masoni'a shunaqa ma'no berilgan. Masoni'ani asli lug'ati bugungi kun tilida aytganda zavod fabrikaga ishlatiladi. Zavodlar, fabrikalarni masoni'a deydi arablar. Hozir masoni'a deb ishlatadi hozir ham. Asl ma'nosi ham shu sanoatgohlar, sanoat narsalarini ishlab chiqaruvchi katta-katta joylarni arablar masoni'a deydi. Bugungi kun tili bilan qadimdagi odamlarning texnik taraqqiyoti orqada bo'lgan, mana bugun biz cho'qqiga chiqdik degan gapni ham bir oz nisbiy ekanligini bu oyatlardan bilamiz. Nimaga? Tarixda Alloh subhanahu va taolo Hud alayhissalomning qavmlari katta-katta zavodlarni qurib, uy binolari uchun shu zavodlardan foydalanganliklarini aytgan. Mana Qur'oni Karimda va tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun. Abadiy yashaymiz deish uchun zavodlarni qurib, uylarni quryapsizlar degan ma'nosi ikkinchi ma'no, yangi ochilgan ma'nolardan. Bugungi kunimizdagi zavod ma'nosi chiqqandan keyin mufassirlar bu ma'noni quvvatlagan ma'nolardan hisoblanadi. To'g'ri, Bani Isroil qavmlaridan, Isroiliyot tarixchilaridan kelgan gaplarga ko'ra, Hud qavmining uylari to'g'risida mubolag'ali gaplar bor. Ularning bo'ylari 80 gaz, 100 gazgacha bo'lgan. Bizni bugungi bir gazimiz deylik 75 santimetr atrofida bir gaz. Bo'lsa 80 gaz, 100 gazni hisoblayvering. 50 metr, 40 metrlik odamlar. 50 metr, 40 metrlik odamlar bo'lgan. Shunaqa odamlar yashagan. Ularni uylarini g'ishtlari tillodan bo'lgan. Har bir g'isht bizdek bo'lgan. 2 metr, 1,5 metr, 1,80 g'ishtlar bo'lgan. Har bir g'isht tillodan. O'sha tillodan g'isht qilishlik uchun katta-katta zavodlarni qurishgan. Zavod qurishdan maqsad uy qurish. Uy qurishdan maqsad abadiy hayotda yashashlik orzusi. Mana shu orzu bilan masoniyalarni qurib yashaysizlarmi deyapti Alloh taolo. To'g'ri, Isroiliyat ma'nosida u uylarni unaqa darajada bo'lmaganligini ba'zi mufassirlar aytgan. Nima bo'lganda ham ularni tog'larni, katta-katta tog'larni borib, tog'larni o'zidan toshlarni yonib olib kelib uy qurganliklari bu ixtilof qilmaydigan narsalardan. Agar bir qavm sizlarga kelsa, ularga ularni ustidan hukmronlik qiladigan bo'lsanglar, batashtum jabbari, ularni qattiq zulm bilan ushladinglar. Fattaqulloh, Allohdan qo'rqinglar va ati'un, men sizlarga payg'ambar, rasul bo'lib keldim, menga ergashinglar. Sizlardan ajr so'ramaydigan, sizlardan pul so'ramaydigan, haq yo'lni ko'rsatadigan Allohning elchisiga ergashinglar. Vattaqulladzi amaddakum bima ta'lamun. O'zingizlar bilib ko'rib tursizlar, boshqa qavmlardan sizlarni Alloh taolo ne'matda ancha kengaytirib qo'ydi. Shu zotdan qo'rqinglar. Amaddakum bi an'ami va banin. Sizlarni juda ko'p ne'matlar bilan, farzand bolachaqalar bilan quvvatli qilib qo'ydi. Va jannati va uyun, jannatlar, bog'lar, buloqlar bilan sizlarni ne'matlantirib qo'ydi. Inni akhofu alaykum azaba yawmin azim. Men qo'rqamanki, ulug' azobli kun tepanglarga kelib qolishligi mumkin. Deb
Hud alayhissalom qavmiga ham muloyim tarzda, ham sodda tarzda, ham ular tushunadigan tilda va ularga ne'matlarni eslatib, uni Alloh berganligini ibratini aytish maslagida ularga da'vat qildilar. Javob nima bo'lish kerak edi? Insof doirasida aytsangiz, javob nima bo'lish kerak? Sami'na va ato'na bo'lish kerak javob. Itoat qilamiz, chunki ne'matlarni Alloh berib turibdi, shukr qilishimiz kerak. Allohni yo'lga saplashimiz kerak bo'lish kerak. Masjidga kirib odamlarning yirtiq paypog'ini sanab, nimaga shukr qilyapsizlar, nimaga imom shukr qilishga gapiradi degan masxaravozlarning gapiga kirmasligimiz kerak. Payg'ambarlar ne'matlariga shukr qilishlikni gapirib turganda, imomlar ne'matlariga shukr qilishlikni gapirib turganda, ularni ustidan kuladigan badbaxtlarni Ot qavmiga ergashmagan badbaxtlarning sifatlari bilan sifatlanganligini bilishimiz kerak. Nima degan javob berishimiz kerak? Biz shukr qilishimiz kerak. Alhamdulillahi robbil alamin deyishimiz kerak edi. Hud alayhissalomning qavmi Ot ham Hud alayhissalomning bu gaplariga labbay deyish kerak edi. Lekin nima deyishdi ular? Qalu sawa'un alayha. Bizga farqi yo'q deyishdi. Awa'adta am lam takum min alwa'idin. Sen vaz qilasan mı bizga nasihat qilasan mı nasihat qilmaysan mı bizga farqi yo'q. Og'zingni ortib gapirasan mı og'zingni ortib gapirmaysan mı seni ishing. Bizga farqi yo'q, seni gapinga kirmaymiz deyishdi. Bugungi kunda sarkashlar ham shunaqa. Unga chiroyli gapirasizmi, ilmiy gapirasizmi, nasihat qilib gapirasizmi, u birodar deysizmi, farqi yo'q unga. Unga farqi yo'q. Nima bo'lsa ham basharani bekitib olib turib, sizga haqorat qilaveradi. Sen kofirsan, sen tog'utsan, seni o'ldirish kerak, seni moling halol, joning halol deb turaveradi. Bu ma'noda u sizni bizga sakrayotgan sarkash odamlarni sizni biz kofirlardan deb sanamaymiz. Lekin ulardagi tabiat, sarkashlik tabiati, hasad tabiati, qo'rqoqlik tabiati, dini diyonat ma'nosidagi xiyonat tabiati o'sha avvalgi payg'ambarlarga xiyonat qilgan qavmlarning tabiatidan olingan iqtibos. Alloh taolo ularga insof bersin. Biz nimaga qissalarni o'rganamiz? Nima uchun Qur'oni Karim bizlarga o'tgan qavmlarning qissasini aytadi? Chunki o'sha o'tgan qavmlarning qissasida sizga bizlar uchun shunaqangi ibratlar bor. Nima bo'ldi? Ular menga va'z qilasanmi, yo'qmi, farqi yo'q menga. Bizga senga ergashmaymiz deyish bilan baxt topdimi? Nima qildi? Yo'q, baxt topgani yo'q. Hud alayhissalom ularga va tavba qilinglar, aytayotgan gapinglar yaxshi emas, Allohning balosi kelib qolishi mumkin. Jinoyatchi holingizda yuz o'g'irib ketmang. Deb ularga juda qattiq nasihat qildilar. Ey qavm istig'for aytgin Allohga dedilar. Har gaplarida ya qavmi dedilar. Ey qavmim, birodarlarim, aka-ukalarim, jonajonlarim deb ularga o'zlarini nisbat berib gapirdilar. Yo'q. Ularni ustidan azob kelishligini ogohlantiruvi ularga bahona bo'ldi. Ha, azob keladimi? Oxirgi gapni gapirgin, maydalamagin. Nima qilasan bizga nasihat go'ylik qilib? Nasihatni ko'pini eshitganmiz biz. Ja, nasihat go'yli ham ko'payib ketgan. Oxirgi gapni gapir, nima? Alloh bizga azob jo'natmoqchimi seni Allohing? Jo'nata qolsin deyishdi. Nuqta qo'yishdi. Juda qo'pol muomala qilishdi. Hud alayhissalomning ustidan shunaqangi qattiq gaplarni gapirishdi. Maydalab o'tirasanmi? Senga ne'mat berganmi? Shukr qilinman, qilishing kerak, tavba qilishing kerak, Alloh bergan senga deb o'tirma bizga. Nima qilasan? Kallang ishlaydimi? Sen aqling bormi degan qo'pol muomala qilishdi. Ochiq oydin bizga o'sha azob bo'lsa kelaversin, nima? Bizga farqi yo'q degan ma'noda nuqta qo'yishdi. Shunda Alloh subhanahu va taolo Ot qavmiga qurg'oqchilik jo'natdi. Qurg'oqchilik. O'ta qattiq kun isib, tandir singari qizdirib, hamma yo'q qurg'oqchilikka tushdi. Ular ular ichida ba'zilari o'zlarini o'sha kattakonlarni oldiga borib, o'tirib olib, maishat qilib, endi men bir o'zimizni xudolarimizdan yomg'ir so'ray deb borishib o'zlari qattiq qiynalganidan yomg'ir so'rashlikka chiqishdi. Ba'zi o'zlarining ichidan chiqqan qavmlardan ba'zilari.
Shunda osmonda bulut paydo bo'ldi. Bu voqeani Imom Ahmad o'zlarini musnadlarda keltirgan uzun bir hadisda keltirganlar. Ot qavmi qurg'onchilikka uchraganda Qiyin degan bir odam, o'sha ot qavmini ichida bo'lgan Qiyin degan insonni vakil qilib yuborishadi. U Muoviya ibn Bakr degan odamni oldiga borib, uni huzurida mehmon bo'ladi. Mehmondorchilik qilishib, maishat qilib, aroq ichib, o'tda ikkita joriyani oldiga olib kelishib, ashula aytirishib, qo'shiqlarni eshitib, bir oy o'tgandan keyin Muhra tog'iga chiqib duo qiladi. Qiyin. Qiyin degan odam toqqa chiqib duo qiladi. Aytadiki, ey bor Xudoyo, o'zing bilasan, men bir kasalni davolagani kelganim yo'q. Yoki bir asrni ozod qilganim ham yo'q. Ey Alloh, ot qavmini o'zing serob qiladigan narsa bilan serob qilgin, deb so'raydi. Shunda uni tepasiga bulutlar yig'iladi. Turli bulutlar. Va ovoz keladi. Bu bulutlardan tanla, qaysi birini tanlaysan? U qora bulutni tanlaydi. Bu hadis shariflarda kelgan rivoyatlarni, oyatlarni tasdiqi o'laroq qabul qiladigan bo'lsak, ot qavmini Hud alayhissalomga ergashishdan ko'ra biz o'zimiz to'g'ri yo'l topamiz. O'zimiz tanlagan yo'ldan yuramiz deb borib bir odam Alloh subhanahu va taolo jo'natadigan azobni tanlab kelganligiga dalolat sifatida keltirishadi. Va Alloh taolo u bulutni ularni ustiga yuboradi. Endi tasavvur qiling, qurg'oqchilik bo'lgan, bir qancha muddatdan beri faqat issiq bo'lib turgan qavmning tepasiga bulut kelsa nima deb o'ylaydi? Bizga yomg'ir kelyapti, barakot kelyapti deb o'ylaydi. Ot qavmi ham shunday deb o'yladi. Ana, ey Xuddan ja bizga nasihatga o'ylik qilyatuvding. Nima bo'ldi mana? Mana yomg'ir kelyapti bizga, bu yog'i yana rohat farog'at, yomg'ir yog'adi, hamma yo barakot bo'ladi, deyishdi. Shunda Xud alayhissalom o'zlariga ergashganlar bilan billa ularga azob kelayotganligini bashoratini berdilar. Sizlarga azob kelyapti dedi. Va dar haqiqat biz ularga siz bermagan imkonlarni bergan edik. Ya'ni ot qavmiga boshqalarga berilmagan imkoniyat berilgan edi. Hamda quloq, ko'z, qalblar ato qilgan edik. Va ja'alna lahum sam'a va absara va af'ida. Ularga ko'z, quloq va qalb ato qilgan edik. Bas na quloqlari va na ko'zlari va na qalblari ularga hech bir foyda bermadi. Chunki ular Allohning oyatlarini inkor qilgan edilar. Bas ularni o'zlari masxara qilgan narsa azob o'rab oldi. Bu oyat karima ot qavmining imkoniyatlari Alloh subhanahu va taolo tomonidan berilganligini dalolatini beradi. Va o'ta aqlli bo'lish, o'ta o'tkir ko'zli bo'lish, o'ta fikrli bo'lish insonning najot topishining omillari emasligini bildiradi. Chunki Alloh taolo sizni bizlarga bu voqeani aytib beryapti Qur'oni Karimda. Sizni bizlar ichimizda men aqlliman, men o'ta o'tkir ko'zliman, men o'ta fikrli insonman deyishning o'zi najotning yo'li emasligini bildiradi. Chunki Alloh taolo sizlardan ko'ra deyapti. Sizlardan ko'ra oldingi qavmlarga sizlarga bermagan imkoniyatlarni bergan edik. Va ja'alna lahum sam'a va absara va af'ida. فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ سَمْعُهُمْ وَلَا أَبْصَارُهُمْ وَلَا أَفْئِدَتُهُمْ مِنْ شَيْءٍ إِذْ كَانُوا يَجْحَدُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ Ularga bergan imkoniyatlarimiz ularni qutqarib qololgani yo'q. Nima uchun? يَجْحَدُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ Allohning oyatlariga qarshi chiqqanliklari uchun. Ularning na ko'zlari foyda bera oldi va na qalblari Vana ularning fikrlari, aqllari ularga foyda bera olgani yo'q. Biz aqllimiz, biz juda tushunchali odamlarmiz. Shukr qilayotgan imom bu falonchi ahmoq odam, mana yirtiq paypoqliklar hammasi ahmoq odamlar deyotgan u aqliga suyanayotganlar, sizlarni aqlinglar Xud alayhissalomga berilgan qavmiga berilgan aqldan ancha past sizning aqlingiz. Ularni Alloh taolo aqllarini na qadar kuchli edi, lekin u foyda bermadi, deyapti. Nimaga? Ular dinni masxara qilishgan edi. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Masxaravozlik qilganliklari uchun o'sha masxara qilgan narsalari o'zlarini o'rab oldi.
Bu o'sha azob edi. Ular masxara qilgan edi. Ha, mana sen buni azob deyapsan. Bu bulut-ku bu deyishdi. Yomg'ir bu bizga deyishdi. Payg'ambarning ustidan kulishdi. Va kulgan narsalari ularning yoqalaridan ushladi. Bu ibratlar biz uchun ibrat. Din ustidan kulayotgan odamlar. Din shiorlarining ustidan kulayotgan odamlar. Din shiorlarini yetkazayotgan ulamolarning ustidan kulayotgan odamlar. Ot qavmi payg'ambarining ustidan kulgan tabiatdan iqtibos olgan odamlardir. Ularga yetgan azob fitna bularga ham yetishligi aniqdir. Olov ko'targan, fitna olovini ko'targan odamga u olov bir kun o'zini yoqadi. O'ziga ulashadi. Shuni yaxshi bilishimiz uchun Alloh taolo bu oyat karimalarini birma-bir bizga yetkazyapti. Va Alloh subhanahu va taolo yuborgan o'sha bulut shunaqangi qattiq sorsor, ya'ni juda kuchli ovoz bilan va kuchli shiddat bilan esgan shamol va bugungi kunni Amerikada yoki Yevropada bo'lgan yoki ba'zi o'rinlarda bo'lgan tornadolar bor. O'sha tornadolarning bir ko'rinishi Qur'oni Karimda bizga ishora sifatida Ot qavmiga kelganligini bildiradi. Ot qavmi faras qiling 80 gazlik odamlar. 40-50 metrlik odamlar. 50 metrlik bo'yi 50 metrlik odamning uyi qanday bo'lishi mumkin? Biz mana 2 metr uzog'i bilan 2 metr atrofidagi insonlarmiz. 2 qavat, 3 qavat uy quryapmiz. Uyimiz rasa borsa 10 metrlik uy bo'ladi. 50 metrlik odamni 5 ga ko'paytiring endi 250 metr, 300 metrlik uy bo'ladi. Uyini o'zi 300 metr. Endi uni g'ishlarini tasavvur qiling, qanaqangi g'ishlar bo'lgan. Shunaqangi pishiq, shunaqangi mustahkam tog'ni borib, ular shuna tog'ni o'sha toqqa zavod qurishi tog'ini bir kunda ko'chirib olib kelib, uyga uy qilib qurib yuborishgan, toshga aylantirib. Bugun travertin deb narsalarni olib kelib, tog'dan tosh olib kelib kesib qilyapti bizning odamlarimiz ham. Lekin Ot qavmi butun boshli tog'ni ko'chirib olib kelib uy qurib qo'ygan. Bular kelayotgan azobda uyga kirib qutulib olamiz deb o'ylashdi. Kichinginagina mana shu tangadagi joydan kirgan tuyadek shamol ularni ilma teshik qilib tashadi. Qulog'idan qayerda teshik bo'lsa hamma joydan kirdi. Ularni kuzda qurt yeb ketgan barkka o'xshatib qo'ydi. Barchalari halok bo'ldi. Hud alayhissalom bilan ergashgan ozgina qavmgina bu alamlantiruvchi azobdan qutulib qoldi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu taolo o'sha Ot qavmining halok bo'lgan kunlarini ta'riflar ekan ayyamun nahisat degan nahisat nahs kunlarda ularni halok qildik degan. Ya'ni nahs degani baxtsiz kunlar. Baxtsiz kunlarda ular halok bo'ldi. Ulamolar shu baxtsiz kunlar kalimasidan keltirib aytishadiki, baxtsiz kunlar ham bo'ladimi? Misol uchun dushanba og'ir kun, seshanba falondaqa kun, chorshanba undoq kun bo'ladimi desa, asli ulamolar aytadiki, unaqa gap yo'q. Har bir kunni o'ziga yarasha fazilati bor. Hech bir naqs kun yo'q, baxtsiz kun yo'q aslida. Baxtsiz kun shaxsga nisbatan bo'ladi. Har bir shaxs hayotida yashar ekan, o'zining kunini o'ziga nisbatan yo baxtli kunga, yo baxtsiz kunga aylantirib qo'yadi. Bunga shu Hud alayhissalomga ergashmagan qavmlarning kunlarini Alloh taolo zikr qilganda ayyamun nahisat degan. Ya'ni ularni baxtsiz kunlarda halok qildik degan. Ya'ni nima uchun baxtsiz bo'ldi Ot qavmi? Chunki ular payg'ambarga ergashmadi. O'zining rasuliga ergashmaslik ularning kunlarini ularga nisbatan baxtsiz kunlar deb nomlanishiga sabab bo'ldi. Shundan keltirib ulamolar aytadiki, insonning baxtli kunlari Allohga itoat qilib olgan kunlaridir. Bugun Allohni aytganini qildingizmi? Haromdan saqlandingizmi? Alloh subhanahu va taolo roziligi uchun harakat qildingizmi? Bugungi kun siz uchun eng baxtli kundir. Bugun Allohni aytganini qila olmay qoldingizmi? Rasulullohga qarshi chiqib qoldingizmi? Ulamolarga haqorat qilib qo'yyapsizmi? Islom shiorlarining ustidan kulyapsizmi? Siz baxtsiz kunlarning baxtsiz avlodisiz. Hazrati Ali radhiyallohu anhu aytganlarki, "Men Allohga itoat qilgan kunimni baxtli kunim deb hisoblayman" deganlar. Shu ma'noda
Alloh subhanahu va taologa itoat qilib olgan kuningizni eng baxtli kun deb hisoblang. Garchi qorningiz o'sha kun to'ymagan bo'lsa-da, garchi o'sha kun dunyodagi qaysidir ishingiz bitmagan bo'lsa-da, siz Allohga itoat qila olgan kuningizni o'zingiz uchun baxtli kunlar deya olasiz. Bu Hud alayhissalomning qavmlarini zikridan olingan ibratlardan biri. Yana bir ibrat. Birinchidan, banda g'ururga, batarillikka, o'zining quvvati, chiroyliligi, imkoniyatlari ko'pligiga suyanmaslik kerak. Chunki bunaqa narsalarga suyansa, oqibati yomon bo'lar ekan. Ot qavmining o'sha quvvatga suyanganligi, o'zining kuchli ekanligiga, jasadlari ko'rkam ekanligiga suyanganligining oqibatida payg'ambarga ergashmadi va oqibatlari rasvolik bilan tugadi. Ikkinchidan, islom yo'liga, musulmonchilik yo'liga o'ta muloyimlik bilan da'vat qilishning o'zi kifoya qilmas ekan. Imkon qadar yaxshi gapirish, hech qachon odamlarni ustiga istihzo qilmasdan to'g'ri da'vatlarni yetkazish, odamlarga yaxshilikni ilinish, o'ziga nisbatan ularni o'zining qavmi sifatida ko'rishlikni barobarida, agar ularga Allohning diniga, payg'ambarining sunnatlariga, islomning shiorlariga masxara qilishlik, ularni ustidan kulishlik voqeasi sodir bo'ladigan bo'lsa, azob kelishligini ham aytib qo'yishlik kerak bo'lar ekan. Da'vat qachon tamomiga yetadi? Har doim jannatni gapiruvish bilan emas, jahannam borligini ham eslatish bilan ham tamomiga yetadi. Ha deb jannatni gapiraversangiz, hozir ba'zi odamlar alkashlar ham jannatga kiradi, aroq ichgan odam ham jannatga kiradi, aroq ichgan odam falonchidan yaxshi deydigan saviyaga ham chiqib qoldi ba'zilar. Bu noto'g'ri narsa. Jannatga va jahannamga borishlik siyoqida musulmon inson buni ikkalasini o'rtada ushlashligi kerak. Bu qissadan olgan ikkinchi ibratimiz. Chunki Hud alayhissalom: "Ya qavm, istagfiru robbakum, thumma tubu ilayhi, yursilu samaa alaykum midrara va yazidkum quvvatan illa quvvatikum" deb band qavmlarni Allohga nisbatan istig'for aytishga va tavba qilishga buyurib, orqasidan ularga ne'matlarni eslatyapti. Shularni qilsanglar, Allohning ne'matlari keladi sizlarga. Shukr qilsanglar, shukrdan orqasidan ziyodalik keladi degan ma'noda ularga eslatyapti. Demak, yaxshilikni va'da qilishlik bilan birga yomonlikdan ham qo'rqitishlik kerakligi kelib chiqadi. Uchinchidan, yaxshi narsani da'vat qiladigan musulmon inson da'vatni uslubida targ'ib bilan birga hikmatni ham topishligi kerak bo'ladi. Voqealik holatini ham o'ziga hisobga olish kerak bo'ladi. To'g'ri kelgan, ro'para kelgan odamga xohlagan gapni gapiraverish to'g'ri bo'lmaydi. Dahriy odamga nimaga 5 vaqt namoz o'qimayapsan deyishlik to'g'ri emas. Dahriy odamga Allohni tanitishlik kerak bo'ladi. Unda ham Allohni o'zini tanish kerak dastlab. Va Allohni tanigandan orqasidan payg'ambarlarni, ularga kelgan kitoblarni tanitishlik uslubiga o'tish kerak bo'ladi. Bu uslublarni bilgan odam aralashish kerak bo'ladi. U bilan birga inson hayotida ham unga nisbatan o'rnak bo'lishlikka harakat qilishlik kerak bo'ladi. Va islom da'vatida musulmonlarni ko'proq maydonda ko'payishligini g'am qilgan inson bu yo'lda imkon qadar maqsadlarini, niyatlarini xolis qilib olish kerak bo'ladi. Endi bu qissa qisqa ma'noda aytgan gaplarimizdagi o'tgan Qur'oni Karim oyatlaridagi ba'zilarini tafsir bo'laroq shu gaplarni ko'rib chiqdik. Alloh subhanahu taolo bu qissa to'g'risidagi oyatlarni nozil qilgandan keyin hali yuqorida aytganimizdek Isroiliyotdan, ya'ni Bani Isroil qavmining hikoyalaridan bu voqea to'g'risida juda ko'p ajoyib, g'aroyib hodisalar rivoyatlarda, tafsir mufassirlarining kitoblarida kelib qolgan. Ularning asoslari ibrat ma'nosida ibrat olishlikka yarasa-da, lekin ularga nisbatan asl ilmiy haqiqat sifatida qarashlikni ulamolar qaytargan. Chunki uning asl san'atlariga e'tibor bersangiz, san'atlarida asosiy asos gaplar yo'q. Lekin xalq og'zaki ijodi sifatida Bani Isroil qavmidan bizgacha bu hodisalar yetib kelib qolgan
ularni hali aytganimizdek uylarning har bir g'ishtlari tilladan bo'lgani, ular loylariga misklar ishlatganligi va ularning maishatlari juda katta bo'lganligi va boshqa hodisalar, g'aroyib hodisalarning deyarli ko'pchiligi Bani Isroil qavmining Isroiliyotlaridan kirib qolgan. Xulosa shu, Alloh subhanahu taolo bu Hud alayhissalom qavmlaridan keyingi voqealar to'g'risidagi suhbatlarimizga bizni yetkazsin. Kelajakda ularni ham suhbatlashamiz. Alloh nasib qilsa, mana bugungi suhbatimiz shu joyda to'xtatamiz. Biz uchun ibrat ma'nosi mana Nuh alayhissalomni shirkka qarshi kurashganliklari va ummat yana bir necha muddatdan keyin yana shirk botqog'iga botgach, odamlar zalolatga ketgach, yana Hud alayhissalomni jo'natganligi va Hud alayhissalom ham ularga haqni yetkazib, tavhid kalimasini ularga yetkazganlarida ular qabul qilmaganligini va ularni ham azob ushlaganligi va baxtsiz kunlarda ular halok bo'lib ketganligini o'rgandik. Demak, bundan biz o'zimizga yarasha ibratlarni olishligimiz kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo aytgan gaplarimizda xato nuqsonlarimizni o'zi afv qilsin. Ikki dunyo saodatiga erishtiradigan amallarga muvaffaq qilsin. Bugungi suhbatimiz inshaalloh shu joyda yakuniga yetadi. Endi inshaalloh mavzuga doir imkon qadar mana ancha yaqin bo'lib qoldik, bir-birimizni yaxshi tushunib bilib qoldik. Imkon qadar mavzu doirasidagi suhbatlarga tushunmagan joylarimiz bo'lsa, so'ralsa, o'zimiz ham bilmasak foydalanib o'rganamiz. Biz hamma narsani bilishlik da'vosidan uzoqmiz. Agar bilsak, imkon qadar shu o'rtoqlashamiz. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Allohning qo'li Muhammad ummati degan kishi, assalomu alaykum domla, ertaga juma namozida jamoat bilan duo qilib bera olasizmi? Boshimizda qiyin sinov bilan turibmiz. Alloh sizdan rozi bo'lsin deb duo so'rabdi. Inshaalloh, biz endi masalan men o'zim imom emasman, jamoat bilan duo qilish deganda oila a'zolarimiz, yaqin do'st birodarlarimiz va bizni eshitib turgan insonlardan ham iltimos qilamiz. Musibatga uchragan odamlarni haqqida, birodarlarimizni haqqida duoda bo'laylik. Xususan hozirgi kunda ummati Muhammadni boshiga yog'ayotgan musibatlarni Alloh taolo o'zi aritsin. Mana hozir Suriyada, Iroqda, boshqa ko'p o'rinlarda musulmonlarga nisbatan fitnalar, balolar, har xil musibatlar yog'ilayotibdi. Alloh taolo ularni boshidan shunaqa musibatlarni ko'tarsin. Sizni bizlarni ham Alloh taolo o'zi duolarimizda sherik qilsin. Duo so'ragan birodarimizni ham Alloh taolo boshlaridagi mushkulotlarni o'zi aritsin. Endi tavsiya sifatida hojat namoz o'qing. 2 rakat o'qiladi hojat namozi. O'sha nafl namoz o'qishlik makruh bo'lmagan o'rinlarda o'qib bo'lgandan keyin istig'for ayting. 100 marta istig'for aytsangiz, orqasidan keyin salovatlar aytib, alhamdulillah, subhanalloh, Alloh akbardan ham 33 martadan aytib, keyin orqasidan hojat duosi bor. La ilaha illallohul halimul karim, subhanallohi robbil arshil azim, walhamdulillahi robbil alamin, as'aluka mujibati rahmatik va azaima maghfiratik val ghanimata min kulli bir va salamata min kulli ithm. لا تدع لي ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا حاجه هي لك رضا الا قضيتها يا ارحم الراحمين deb shuni duo qilasiz. Inshaalloh hojat namozi orqadan shu duolarni qilib o'qib yurgan odamning boshidagi mushkulotlar oson bo'lishligi to'g'risida hadis shariflar bor. Alloh taolo mushkulotlarimizni oson qilsin. Mavzuga yaqinroq savol. Ulug'bek Fayz Muhammedov degan kishi, domla Havvo onamizni Odam otamizning chap qovurg'alaridan yaratilgan degan fikr haqiqatmi yoki Isroiliyotning ta'sirida kirib qolgan fikrmi deb so'radi. Odam alayhissalomning chap qovurg'alaridan yaratilganliklari to'g'risida hadisi sharif Imom Buxoriyda bor. Buxoriy rivoyat qilgan hadislardan biri Odam alayhissalomni payg'ambar sollallohu alayhi va sallam ayol kishining yaratilishligi to'g'risidagi mavzuni Hajjatul Vadoda xutba, eng oxirgi xutbalari, ya'ni Makkada oxirgi hajlari, oxirgi xutbalarida aytganlar. Xutbani boshida va ashiruhunna bil ma'ruf oyat kalimasi bor. U ayollarga bilan yaxshi muomala qilinglar, chunki ular
qovurg'adan yaratilgan, qovurg'aning qishiq yeri bosh tomoni bo'ladi deb istavsu bin nisa'i xayron deganlar. Ayollarga yaxshilikni vasiyat qilinglar, yaxshilikni nasihat qilinglar, yaxshilik qilinglar ularga. Chunki ular qovurg'adan yaratilgan, qishiq qovurg'adan yaratilgan. Agar qovurg'ani to'g'irlayman desangiz, sindirib qo'yasiz. O'sha sindirib qo'yishlik taloq ma'nosida. Taloq tushib qoladi. Uni o'sha qishiq holida foydalaninglar. Qishiq holini qabul qilinglar. Va shu hadisni aytib, hadisni oxirida ham istavsu bin nisa'i xayron deganlar. Ayollarga yaxshilik vasiyat qilinglar deganlar. Bu hadisni sharhida ulamolar qovurg'adan yaratilganliklari to'g'risidagi hikmatlarni sanashgan. 70 dan ortiq, ba'zilar 100 ga yaqin hikmat sanashgan. Hikmatlardan biri shu odam alayhissalomni o'zlari jannatda yaratilganlarida tush ko'radilar. Tushlarida Havo onamizni ko'radilar. Hali boshqa zot yo'q. Uni ko'rib tursalar, qarasalar oldilarida bir ajoyib xilqat turibdi. Sen kimsan deganlar, sizni juftingizman deganlar. Qattan keldingiz, sizdan yaratdi Alloh taolo deganlar. Havo onamiz. Buni keltirib ulamolar aytadiki, odam alayhissalomning o'zlaridan yaratilganliklari uchun jism bitta bo'lganligi uchun bir-biriga intiladi er xotin. Boshqa narsa bo'lganda edi. Agar Havoni temirdan yaratganda edi, bular jismi bir-biriga muloyim bo'lmaydi. Bir-biriga intilmaydi, bir-birini sog'inmaydi, chunki jismi boshqa. Bo'lib qolardi. Odamni o'zidan yaratganligi uchun bir-birini sog'inadi. Bir-biriga intiladi. Bir-birini xohlaydi. Nimaga? Jismi bitta. Bu hikmatlardan biri. Yana bir hikmatlardan biri boshdan yaratganda edi. Ayolni, insonni boshidan, odamni bosh qismidan yaratganda edi. U odamga nisbatan boshliq bo'lishlikka intilib qolardi. Agar oyog'idan yaratganda edi, u oyoq osti bo'lib qolardi. Alloh taolo uni qovurg'adan yaratdi. Chap qovurg'adan degani yuragini oldidan yaratdi. Yurakka eng yaqin joydan yaratdi. Qalbiga eng yaqin olgani o'zining jufti ekanligini bildiradi bu. Odamlarni ham e'tibor bersangiz, o'zidan bo'lgan, o'zidan tarqaganga nisbatan mehri boshqalarga nisbatan ko'proq bo'ladi. O'zidan tarqaganga nisbatan ko'proq intiladi. Buni farzandiga. Chunki o'zidan tarqagan u. O'zini farzandiga ko'proq intiladi. Ota-onasiga, chunki undan, ota-onadan kelyapti u. O'sha ma'noda Alloh taolo shu odamdan yaratdi deydi. Va qovurg'adan yaratgani qalbga yaqin joydan yaratgan hisoblanadi. Qovurg'a keyin qalbni o'rab turadi. Qur'oni Karimda Alloh taolo hunna libasun lakum va antum libasun lahunna degan. Ayollaringlar sizlarga libos va sizlar ayolinglarga libos degan. Libosni ham bir 50 ga yaqin manfaatlarini sanagan Ibn Qayyum. Shu manfaatlarning barchasi erkak ayolga bir-biriga nisbatan shunaqa manfaati bor. Sovuqdan asraydi, issiqdan asraydi, ayblarini bekitadi va ayol bilan erning o'rtasida hech narsa bo'lmaydi. Kiyim bilan badanni o'rtasida hech narsa bo'lmaganga o'xshagan. O'rtada hech narsa bo'lmaydi. Ayol bilan erkak shu bir-biriga shunaqangi jipslashish kerak. Oraga hech kim kirmaslik kerak. Er xotinni o'rtasiga kirgan ahmoq o'zi. Chunki libos bilan badanni o'rtasiga kirib bo'lmaydi. Mana shunaqa narsalarni keltirishib aytishadiki, demak, ayol o'sha qovurg'adan yaratilganligining mana shunaqangi hikmatlari bor. Yana ko'p bu hikmatlarni sanasangiz ko'p. Avvalgi suhbatimizda eshitmagan ekansiz, odam alayhissalom qissalari to'g'risida bu to'g'riga to'xtaganmiz. Hasanxon qori birodarimizni bir ikkita maqolalari bor. Islom uzra bir qiring, ayollarni qovurg'adan yaratilganligi to'g'risida maqola. O'shanda ham juda yaxshi ma'lumotlarni berganlar. Xo'p. Ismoil Jahongir degan kishi, ustoz, Alloh taolo tunni 3-chi qismida tushadi deydi. Xo'p, bu juda ko'p ixtiloflarga sabab bo'layotgan mavzulardan biri. Ixtilofga kirmaslik uchun shuni yaxshi bilish kerak. Imom Buxoriyda kelgan hadislardan biri bu. Nuzulur Rob deb aytiladi mavzusini. Alloh subhanahu va taolo kechani 3 dan
ikkinchi qismida birinchi osmonga tushadi, bandalaridan nima so'rasang beraman, istig'for aytuvchi bormi kechiraman, narsa talab qilgan bormi beraman deydi, to shtongacha degan ma'noda hadislar bor. Bu hadislarni moddiy ma'noda tushunmaslik kerak. Alloh taolo zoti bilan birinchi osmonga tushadi deyishlik kufr bo'ladi. Chunki Alloh taolo jism emas, ya'ni jism deganda o'zining tarafi bor, jihati bor, olti jihati bor zot emas. Osmondan pastda, osmondan tepada degan jism ma'nosi tushunilmaydi. Buni qanday tushuniladi? Alloh taolo tushadi degan gapni o'zini eshitib, tushadi deyiladi. Tushadining lug'aviy ma'nosi yo'q bu yerda. Lekin odamlar istig'for aytadigan bormi, tahajjudga turib, kechqurun turib duo o'qiydigan bormi degan qismini tashavorib turib, Alloh tushadimi, tushmaydimi deb umrlarini o'tkazishyapti. Bu mavzuga tushadimi, tushmaydiga kirishib, bir-birlari bilan sovushyapti. Ulamolar aytadiki, yerda tahajjud vaqti, kechaning 3dan 2-chi qismi vaqti hech qachon tugamaydi. Mana bugun bizda hozirgi soatda kechaning 3dan 2-chi qismi masalan hozir soat bo'ladigan bo'lsa, 10 minutdan keyin Jizzaxda bo'ladi u. Yarim soatdan keyin Xorazmda bo'ladi u. Yana 1 soatdan keyin Nartamonda, 12 soatdan keyin Amerikada. Xullas, yerda tugamaydi u. Yerni aylanishi nisbiylik nazariyasi nisbiylikka qaratilgan, bir joyda qorong'u, bir joyda yorug' bo'ladi. Agar shunaqangi modda ma'nosida tushunadigan bo'lsangiz, Alloh taolo doimo birinchi osmonda bo'lib qoladi. Na'udu billahi min zalik. Bu mujassimalikka tortib ketib qoladi. Shuning uchun bunaqa narsalarda Alloh subhanahu taoloning nuzuli to'g'risida sahobalardan birortalari qandoq tushadi, o'zi tushadimi, zoti tushadimi deb rasulodan so'rashmagan. Chunki arab bo'lishgan ular. Arab saliqasiga ko'ra buni so'raydigan emas. Buni so'rab bundan aqida chiqaradigan mavzu yo'q. Allohning yakkaligiga iymon keltirdik. Alloh o'zi sifatlagan sifat bilan o'zi sifatlaymiz. Ta'vilotga kirmaymiz. Allohning sifatlarini inkor qilmaymiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tushadi deyaptilar. Allohning zoti tushadi degan gap yo'q. Arshga ham Allohning zoti arshda degan hadis oyat yo'q. Biror joyda yo'q. Agar Allohning zoti arshda o'tiribdi, Alloh arshda, Alloh osmonda deganlarni hammasini ayting. Allohning zoti osmonda degan gap yo'q. Salaflardan ham bunaqa gap yo'q. Balki inkor bor. O'shaning uchun bu mavzu aslida odamlarni ixtilofga solishlik uchun qo'zg'aladigan mavzu. Shu mavzuni qo'zg'ayotgan odamlar bo'lsa, aytinglarki, yo'q, mavzudan ko'zlangan maqsad Robni tushligimi? Mavzudan ko'zlangan maqsad odamlarni kechqurun turib Allohdan istig'for talab qilishlarimi? Aslida o'zini ishi bilan shug'ullanishligi kerak. Istig'for aytib tahajjudda turish kerak. Allohni ilmi, qudrati, Allohni roziligini talab qilish kerak va qadariga rozi bo'lish kerak. U ilmiy ma'noda bahs qilaman desa, kalom ilmiga nisbatan bahslashaman desa, uni xos doirada. Shu ilmni biladigan ahli ilmlar o'tirib, buni qanday tushunamiz desa, unda o'tirib tushunish kerak. Imom Maturidiylar, Imom Ash'ariylar rahmatullohlar chiqqan davrlar shunaqa davrlar edi. Tashqaridan kirib kelgan ya'ni tashqari tomondan kirib kelgan kimlar? Boshqa falsafani egalari dinga nisbatan shunaqangi falsafiy gaplarni gapirishganligi uchun ham ularga shunaqangi aqida ma'nosida javob berishdi. Ahli sunnaning haqiqiy himoyachilari bo'lib shu ma'noda to'planishdi. Ularni ilmiy maydoniga kirmasdan turib ko'chada hali arabchani uncha bilmaydigan yoki ko'chirilgan tarjimani o'rtaga qo'yadigan odamlar bu mavzuga kirishmasin. Jiddiy mavzu, nozik mavzu, hamma ham buni eplab ketaveradigan mavzu emas. Uchib qoldimi? Mana nima deyapti? Xo'p, tana Ismoil Jahongirov degan kishi, assalomu alaykum ustoz. Zuhro robbining namozlari to'g'risida aytib bersangiz deb so'rabdilar. Inshaalloh buni navbati kelsa aytarmiz. Duho namozi choshgoh namozida o'qiladigan, choshgohda o'qiladigan namozlardan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam buni juda ko'p o'qigan namozlaridan, tark qilganliklari juda kam bo'lgan.
quyosh chiqqandan keyin bugungi soat hisobi bilan aytganda 15 minut 20 minutlardan keyin o'qiladi. Quyosh chiq. Ya'ni bir nayza bo'yi quyosh ko'tarilganda o'qiladi. Shunaqa namoz choshgoh namozi deyiladi. 2 rakatdan 4 rakat, 8 rakatgacha ham o'qish mumkin, holatga qarab o'qiladi. Avvobin namozi shom namozini o'qigandan keyin o'qiladigan 2 rakat namoz. Ba'zilar Tuhfatur Rasul deb o'qiydi, o'zi asli o'sha Avvobin namozi. Avvobinlarni Alloh taologa qaytishlik ma'nosida tavba qiluvchilarning namozi ma'nosida o'qiladi. Bu ham sunnatlarda kelgan. Xo'p. Salmonovdan tashqariroq savollar bor ekan. Muhammad Ali degan kishi, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Alloh rozi bo'lsin. Ustoz, biz uzoq masofalarga ishga boramiz. Shunda peshin asr namozlarini qasr o'qiymizmi? Biz safarni niyat qilib chiqmaymiz uydan. Uydan chiqayotganda qayerga borishimizni bilmasdan chiqamiz. Navrin savol bergan bo'lsam uzr debdilar. Agar chiqadigan paytingizda qayerga borishingizni bilmasangiz, misol uchun deylik, taxminan bilasiz qayerga borishingizni. 10 kilometrlik, 5 kilometrlik joyga borasiz, o'sha joyga borishingizni bilsangiz, undan uyog'ini bilmaydigan bo'lsangiz, yoki o'sha yerdan qaytishni bilsangiz, unda siz musofir bo'lmaysiz, muqimni namozini o'qiysiz. Butun o'qiyverasiz. Misol uchun deylik, mana hozir yangi yo'lga bor, Toshkentdan yangi yo'lga borsangiz, ya'ni ish chiqib qoldi, yangi yo'ldan ozgina yurib Qo'yliqqa bordingiz, misol uchun Qo'yliqdan ozgina yurib Naraq Bektimirga bordingiz, Bektimirdan ozgina yurib Angrenga bordingiz. Siz unaqangi Angrenni mo'ljallamagansiz. Mashinaqa qilib masofa Angrenga yetib qolsa ham musofir bo'lmaydi odam, muqim hisoblanadi. Shunaqa vaziyatlarga, demak, safar namoziga tegishli alohida bir kitoblarimizda bor. Hazratning o'sha eng oxirgi namoz mo'minning meroji degan kitoblarida shunga o'xshagan narsalarga ham ozgina to'xtalgan. Ularni o'qish kerak, kifoyani ham o'qish kerak. Keyin Abdumannon domlamizni ham oldin aytgan edik, yana biz o'zimiz ko'rsak ham aytamiz. Safar to'g'risida juda yaxshi risolalarni tayyorlagandilar. Alloh nasib qilsa, uni ham chiqararmiz. Har bir musofir odam uchun kerak zaruriy narsalardan bo'ladi. Xo'p. Abdumalik Buxoriy degan kishi, ustoz, Qur'oni Karimda biror bir sahobiyni nomi kelganmi deb so'rabdilar. Shu Abdumalik Buxoriy degan ukamiz bu savollarni nimaga beryaptilar bilmadim. Bu savolni sahifamizda ham berdilar. Javobini o'tga tashab ham qo'ydik. Uni Muhsin Umarov degan birodarimiz linkini ham berib qo'ydilar. Zayd radhiyallohu anhu haqlarida Qur'oni Karimda zikri kelganligini ham aytdilar. Yana qaytadan savol beryaptilar. Men tushunmadim, bu odam nima maqsadda, nima uchun bunaqa qilyaptilar, bilmadim. Yo, biz vaqtimizni olyapsiz, yo kimdir sizni bunaqanga yo'naltiryapti. Savol berish odobi bo'lish kerak. Savol bersam savob qolar ekanman deb o'ylayemaslik kerak, chunki payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga ham odamlar hamma faqat musulmonlar savol bermasdi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni tavhiddan gapirishga, muhim mavzulardan gapirishga vaqtlari bo'lmasin uchun mushriklar kelib savol berardi. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Qiyomat haqida sizdan so'rashadi. Qachon bo'ladi deyishardi. Qiyomat mavzusiga uni kirgizib qo'yaylik. Qachon bo'lishini bizga aytib berib, quloqimizni solib o'tiraylik. Bu avora bo'lib bizni butlarimizni so'kib, bizni ibodatlarimizni, alkashliklarimizni gapirmasin uchun savol qilishardi. Bu birodarimizni men u mushriklarga o'xshatmayapman, lekin savollari noo'rin. Chunki avvalik bugun ham kunduzi savollar berganlar, javobini olganlar. Bu bizga dars bo'lish kerak. Hozir siz atrofimizda bizni kuzatib turgan odamlar taxminan 1000 ga yaqin odam eshityapti. Bizni statistikamizga ko'ra. Siz u o'zingizni feelingizga yoqadigan qilib savol berar ekanman deb bu odamlarning vaqtini olyapsiz. Boshqa odamlarning suhbatini eshitish, boshqa odamlarning muhim savollari bo'lishi mumkin, uni eshitishimiz kerak. Zayd ibn Xorisaning nomlari zikr qilingan Qur'onda. Nima bo'ldi? Nima kerak masalan hozir shu sizga? Ha, kunduzi ham so'radingiz buni, javobini oldingiz. Allohdan qo'rqing. Birovlarning haqqiga xiyonat qilyapsiz. Bo'ldi endi, yetadi, biz yosh bola emassiz. Balog'atga yetgansiz, qilayotgan ishingizdan javobgarsiz.
shu gap kerak ekan ba'zi odamlarga, ba'zi insonlarga. Men u birodarimizni shaxsini tanimayman, kimligini bilmayman. Shaxsiga nisbatan hurmatim davom etaveradi, lekin odob bo'lish kerak, axloq bo'lish kerak. Birovlarning haqqi turibdi, buni mulohaza qilish kerak. Xo'p. Ali Sug'di degan kishi: "Ustoz, xalqimizda bir irim bor. Fotihasi qaytgan qizga uylanmaslik kerak degan. Shunga yigitlarga fotihasi qaytgan qizga uylanishmaydi. Shunga yigitlar fotihasi qaytgan qizlarga uylanishmaydi. Men bilaman bu narsa g'irt bid'at ekanligini, lekin o'sha yigitlar shu masalani so'rab berishimni iltimos qilishdi. Javob uchun rahmat. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin", dedilar. Xo'p, bunaqangi o'sha irim, bid'atga o'xshagan narsalar ahli tavhid iymoni bor musulmon odamlar juda yaxshi biladi. Fotihasi qaytgan qizga uylanib bo'lmaydi degan narsa qandaydir mavhum irim gap emas. Lekin fotihasi qaytganligining nimadir sababi bor, shuni bir surishtirib qo'yish kerak, xolos. Bunda qizda ayb borligi uchun fotiha buzilgan bo'lmaydi. Balki kuyov tomonidan unaqa narsa bir narsa o'tgandir, o'shanga buzilgandir. O'rtada istihora qilingan bo'lsa, istihora shuni ma'qulligi uchun shu narsa bo'lgandir. Yoki bu farazan, men voqealikni aytmayapman, hozir bo'lgan odamlarning savoliga javob ma'nosida emas. Yoki o'sha qiz nimanidir bekitgandir. O'sha bekitgan narsasi oshkor bo'lib qolganligi uchun fotiha buzilgandir. Ushnaqa bor real, haliga realist deydi-yu, bor mantiqiy nazar bilan qaralgandagina qandaydir savollar bor o'sha joyda. Fotihasi buzilganda qandaydir savollar mantiqiy jihatdan bor. Uni irim ma'nosida fotihasi buzildi, buni baxti yo'q ekan degan ma'no gap yo'q unaqangi. Qizni yaxshi surishtirish kerak, kuyov tomonini yaxshi surishtirish kerak. Ana undan keyin fotihaga harakat qilish kerak. O'rtada buzilib ketsa, uni ham buni ham yomonlamasdan sovchi bo'lgan odam o'zini bo'lajak kelin, bo'lajak qudalarini surishtirib, o'ziga ma'qul bo'lsa olaverish kerak. Nargi tomonga ma'qul bo'lmagan, bunga ma'qul bo'lishi mumkin. Bu joyda unaqangi qandaydir mavhum irim sirimlar, bid'at narsalariga kirishmaslik kerak. Faqat o'sha nima uchun buzilganligi to'g'risidagi mavzuni, o'sha savolini yechib olsa bo'ldi, inshaalloh uni hayotiga hech qanday zarari yo'q. Ertaga yana to'y bo'lib ketgandan keyin seni fotihang buzilgan, seni baxting yo'q deb bu qizga ham ta'na qilmaslik kerak. Hech qanday buni uni baxtli baxtsiz bo'lishini aloqasi yo'q. Nimaga? Baxt va baxtsizlikni yuqorida aytdik. Allohga itoat qilishlik baxt hisoblanadi. Insonni yer yuzida topgan eng katta baxti Allohga bo'lgan qulligi. Allohga qullik qilar ekan, Allohga bandalik qilar ekan, u qanday dunyoda vaziyatda bo'lsin, baxtli inson bo'ladi. Allohga qullik qilmas ekan, Allohga bandalik qilmas ekan, u dunyoda qanday maqomda bo'lishdan qat'i nazar baxtsiz inson. Ba'zilar buni latoif qilib latifaga burib yorgan, asli hikmatli gaplarda bor. Bir kishi qabristonga kirsa, qabristonda yozib qo'ygan ekan. 70 ga kirdi, 15 yil umr ko'rdi. 80 ga kirdi, 7 yil umr ko'rdi. 90 ga kirdi, 60 yil umr ko'rdi deb yozib qo'yibgan ekan. Qabr tepasiga taxtakachga. U Gorkovdan bittasi so'rabdi: "Bu nima deganing? Nimaga unaqa yozib qo'yilgan? 70 ga kirdi-yu, 10 yil umr ko'rdi deb qo'yibsan." Desa, bu 70 ga kirgan odam 60 yil Xudoni tanimasdan yashagan. 10 yil Allohni tanib yashagan. Shu 10 yilini u yashadim degan. Umr ko'rgani shu. Mana shu baxtli kunlar hisoblanadi. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu nima sahobalardan 38 yoshlarida vafot topganlar. 32 yoshmi degan? Vafot topganlarida Allohning arshi larzaga kelgan. Sa'dning vafoti bilan Allohning arshi larzaga keldi deganlar. Iymonga kelganiga o'sha paytda bo'lgan bo'lsa 10 yil bo'lmagan paytda bo'lgan. 10 yil umr bilan Allohning arshi larzaga keladigan ibodatni qilib, Allohning muhabbatini qozonib o'tgan Sa'd. Allohni baxtini topish u fotihasi buzilish bilan bo'lmaydi. Allohni baxtini, baxt saodatga kirib yashash Allohni baxtiga erishish ibodat bilan bo'ladi. Uni yaxshi bilish kerak, ya'ni bunaqangi mayda narsalar bilan insonni baxtini, baxtsizligini belgilashlikka urinmaslik kerak. Xo'p.
Nasim Mahmud degan kishi, ustoz, qaysi gunohim uchun shu musibatni berding deyishlik masalasi. Inson shu dunyoda qilgan gunohlariga azoblanadimi yoki azoblar, musibatlar sinov uchunmi? Tushuntirib bering iltimos debdilar. Bu ham kengroq mavzu. Bir insonning musibatga uchrashligida uni yashab turgan hayotiga ham bog'liq. Bir inson Allohni aytganini qilib yurgan bo'lsa, qaytariqlardan qaytib yurgan bo'lsa, unga kelayotgan musibatlar albatta mukofot vazifasida keladi. Chunki Allohni aytganini qilib, isyondan xoli bo'lib, Allohni buyrug'iga itoat qilib yurgan odamlarga ham musibat keladi. To'g'rirog'i Sa'd Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda u zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ayyun nas ashaddu bala deb so'raganlar. Odamlarni ichida eng shiddatli, eng qattiq musibatga kim uchraydi deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam al-anbiya deganlar. Payg'ambarlar, eng katta musibat payg'ambarlarga keladi. Va holanki payg'ambarlar gunohdan ma'sum zotlar. Ular gunoh qilmaydi. Gunohsiz insonlar. Gunohi yo'q odamlar payg'ambarlar. Shularga eng ashaddiy balo kelar ekan. Ayyun nas ashaddu bala deganda al-anbiya. Summa solihun. Summa al-amsal fa amsal deganlar. Undan keyin solihlar ularga ergashgan va shularning misolidagi odamlarga musibat imtihonlar keladi. Bu bir. Ikkinchisi ba'zi odamlar gunoh ham qilib yuradi, ibodat ham qiladi, ibodatdan ham o'zini tortib yuradi. Unga bir musibat kelgan paytida u musibat unga ne'matmi yoki unga balomi ekanligini o'sha musibatdan keyin bilinadi. Ya'ni musibatga uchragan odam yana o'nglansa, Allohni aytganiga qaytsa, salosil bilan Allohni ibodatga qaytgan bo'ladi. Hikama atoiyada Sakandari aytadilarki, Allohga o'zicha qaytmagan bandalardan ba'zilarini Alloh taolo musibat zanjirlari bilan tortib keltiradi deganlar. Buni payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Badr g'azotida Badrda asirga tushgan mushrik tomonlardan 80 ga yaqin mushrikni zanjirband qilib Madinaga sudrab olib kelishayotgan paytida ularga qarab aytganlar. Alloh taolo ba'zi bandalarini zanjirda sudrab olib kelib jannatga kiritadi deganlar. O'sha sahobalar ichida hali iymonga kelmagan, o'sha mushriklar safida bo'lgan ba'zi sahobalar bo'lgan. O'sha sahobalar asirga tushib, Badrda keyin fidya berib qutulib ketib, keyin kelib musulmon bo'lib, islomda haqiqiy jannat yo'lini tutib ketgan insonlar bo'lgan. O'shanda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Badr g'azotida asirga tushgan mushriklarni asir zanjirida sudrab kelayotganini ko'rib aytganlarki, ba'zi bandalarini zanjirda sudrab olib kelib jannatga kiritadi deganlar. Shuni Sakandari hikamlarida Atoulloh Sakandari o'zlarining hikmatlarida aytganlar. Ba'zi bandalarni noto'g'ri yo'lda yurgan bo'lsa, Alloh taolo bir musibat beradi. Bu unga nisbatan sinov. Agar ko'zi ochilsa, to'g'ri yo'lga yursa, u unga nisbatan ne'mat bo'ladi. Musibatni orqasidan uni haqiqiy yo'lga chaqirish hisoblanadi. O'zini o'nglasa o'sha musibatdan o'nglangan bo'ladi. Bu dunyodagisi. Qiyomatda ham o'sha musibat uchun ajr oladi. Qiyomat kunida eng katta ajr oladiganlar musibat zadalar. Ba'zi odamlar qiyomatda jannatga kirgan odamlarga darajotlar berilayotgan paytida musibatga uchragan insonlarga berilgan mukofotlarni ko'rib, qani edi dunyoda tamomiy badanimiz qaychilanib ketganda shu mukofotlarni oladigan bo'lsak rozi edik deb havas qilib qoladi. Bu ikkinchi ma'noda. Uchinchi ma'noda Alloh taolo ba'zi musibatlarni ba'zilarga beradi, u dunyoda ularni xor qilishlik uchun, oxiratda azobga tashlash uchun beradi. Xuddi bu Ad qavmiga kelgan azob, Nuh qavmiga kelgan azob, Solih alayhissalomning qavmiga kelgan azob, Lut alayhissalomning qavmiga kelgan azoblarni o'sha bir musibat ma'nosida ko'riladi va ular bu musibatdan xalos bo'lishdi. Qiyomatda jahannamda abadiy qoladi ular. Bu eng yomon holat. Dunyosi ham dabdala bo'ldi, oxirati ham ularda noumid holda qoldi. Shuning uchun inson musibatda xalos bo'lib ketishdan qo'rqib, avvalo o'zini o'nglash kerak.
mabodo o'nglamay yurgan bo'lsa, bir musibat kelgan bo'lsa, o'zini o'nglash kerak. Bu ham Allohning unga yuborgan bir e'loni, turtkisi, bir turtkilab qo'yibdi. Ko'zini ochib to'g'ri yo'lga yurish kerak. Chunki umr oz, vaqt kam, erta indin to'satdan o'lim kelganda, yoqangizdan, tomog'ingizdan Azroil alayhissalom olganda orqaga yo'l yo'q. To'xtab turing, uyga borib vasiyat qilay deyishga ulgurmaysiz. Bo'ldi, keladi, ketadi, olib ketadi. Shuning uchun inson harakat qilib yurish kerak, o'limga tayyor yurish kerak. To'satdan kelgandan keyin orqaga qaytishga yo'l yo'qmi? Doim kafani bilan yurish kerak. Demak shu, demak aytganimizdek, musibatlarning eng kattasi payg'ambarlarga keladi, keyin solihlarga, keyin shularning misollariga keladi. Ikkinchi ma'noda musibatlar insonlarning ko'zini ochish uchun keladi. Ko'zini ochsa u musibat ne'mat bo'ladi. Uchinchisi musibat dunyoda kofirlarning ba'zilariga xorlik, qiyomatda azobni berishlik uchun keladi. Alloh taolo bizlarga ofiyat bersin, iymonda, itoatda mustahkam bo'lib borishimizni nasib qilsin. Xo'p. Birajon degan kishi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom rahmatullah. Ulug' zotlarning qabrini ziyoratga bor, ulug' zotlarning qabrini ziyoratiga borsa bo'ladimi va borishdan foyda bormi? Borganda qanday amallar qilish kerak deb so'rabdilar. Mavzu to'g'risida suhbat qilamiz deganidek, Alloh nasib qilsa bu mavzu to'g'risida alohida suhbat qilamiz. Hozir aytsak qisqaroq bo'lib qoladi. Shuning uchun o'sha mavzuga Alloh nasib qilsa balki kelajak suhbatlarimizga qilarmiz. Buni oldin ham so'rashgan edi. Shuning uchun men bunga tayyorgarlik qilyapman. Alloh nasib qilsa bu haqida suhbat qilamiz. Xo'p. Javohir Hamroyev degan kishi, ustoz, o'tgan safar men sizdan bu savolni so'ragan edim, lekin javobni to'liq ololmadim. Savol: men talabalar yotoqxonasida yashayman. Shunga azon aytmasdan namoz o'qisam bo'ladimi? Sizni javobingiz masjidda aytilgan azon yetadi degandingiz. Lekin bu yerda masjid yo'q. Atrofda hamma yoqda sirkov. Masjid bu yerdan kamida 50 km uzoqda. Shu holatda ham aytmasa bo'ladimi? Javobingiz uchun oldindan rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom rahmatulloh. Azon aytish sunnat amallardan, farz namozlari uchun. Agar o'sha atrofingizda masjidlar bo'lmasa, sizga masjidlarning ovozi yetib kelish ehtimoli bo'lmasa, albatta azon aytishingiz sunnat amal hisoblanadi. Endi siz azon aytsangiz, u yotoqxonangizda u yo bu yoqdan fitna bo'lish ehtimoli bo'ladigan bo'lsa, siz azonni o'zingiz eshitadigan tarzda aytsangiz, sunnat ado bo'laveradi. Unga ham imkoniyat bo'lmasa, sunnat amalni qilaman deb vojib tark bo'lib qolishlik fitnasi bo'lsa, unda uni sunnatni tark qilinadi. Lekin unaqangi fitna yo'q, bemalol aytsak bemalol bo'laveradigan bo'lsa, u yerda o'zingiz bemalol azonni aytib namozni o'qiyverasiz. Menimcha kifoya shu, yana tushunmagan bo'lsangiz, yana to'liq bo'lmagan bo'lsangiz, yozsangiz, yana javob beramiz. Xo'p. Abu Abdulloh degan kishi, tanishim so'rab bering dedi. Oshxonasi bor. Ramazonda yopib ishlamaslikka sharoiti bor. Iftordan keyin ishlashga ham sharoiti bor degan ma'noda edi. Ma'noda aytdi. Savol shundan iboratki, Ramazonda oshxonasini kunduzi ishlatsa bo'ladimi? Shariatda ruxsat bormi? Deb so'rabdi. Bu masala fiqhiy masala. Qayerda yashayotganligi, qayerda ishlayotganligi, kimlarga xizmat ko'rsatayotganligi, bu narsalarni hammasi muhim, bilish kerak bo'lgan muhim. Agar musulmonlar yurti bo'lsa, musulmonlar mamlakati bo'lsa, hamma musulmonlar bo'lsa, uning mijozlari faqat musulmonlar bo'ladigan bo'lsa, uni kunduzi kunlarda oshxonasini ochishligi joiz bo'lmaydi. Endi u musulmonlar yurtida emas, boshqa yurtlarda ishlayotgan bo'lsa va roza ularga farz bo'lmagan odamlardan mijozlari bo'lsa, o'sha mijozlarga roza farz bo'lmagan odamlar, masalan, uchun boshqa ahli kitoblar bor, koreys millatiga mansub odamlar bor, xitoy millatiga masalan mansub odamlar bor, ushnaqalarni mamlakatda yashayotgan bo'lsa yoki musofirlar kelib, musofirlarni yo'lidagi oshxonalar bo'ladigan bo'lsa, o'sha musofirlar uchun roza tutish farz emas. Agar hamma shu bunaqangi xizmatlarni tark qilib qo'ysa, o'sha musofirlarga qibiradigan taomgohlarga ehtiyoj tushadi. Ularga roza tutishlik, tutmaslik muboh Ramazon kunlarida. Musofir bo'lganligi uchun ularga ruxsat og'zini ochishligi.
o'shunaqa holatlarga o'rganib ko'rib aytiladi. Har bitta har bir oshxonani o'ziga qarab javob aytish imkoniyatimiz yo'q. Inson o'zini vijdoniga, o'zini holatiga qaraydi. O'sha roza tutishlik farz bo'ladigan odamlarga, roza tutgan odamlarni o'ziga nisbatan shunaqa narsalarga ijozat yo'q. Iftorliklarni qilishligi yoki saharliklarni qilib berishligi oshxona ochgan odamlarga o'sha tomonga yo'naltirish kerak. Lekin hamma faqat musulmonlar ovqatlanadigan musofirlarga boshqa sharoitlar bor-u, bunikiga kelib ovqatlanishlikka majbur bo'lmagan yoki umuman ahli kitob boshqa mamlakatlarda ishlamayotgan bo'lsa, unga ochishligi joiz bo'lmaydi. Xo'p. Sadoqiz Oljaboy degan kishi: Assalomu alaykum domla. Er-xotin namoz o'qiyotganda farz namozda xotini luqma bersa bo'ladimi deb so'rabdilar. Xo'p, agar xotin iqtido qilgan bo'lsa, unda luqma bersa bo'ladi. Agar iqtido qilmagan, tashqarida turgan bo'lsa, tashqaridan bergan luqmasini imom olsa, namozi buziladi. Chunki tashqaridan luqma beryapti. U ta'lim bo'lib qolyapti. Ta'lim bo'lganligi uchun namoz buziladi. O'zi iftohda, ya'ni fath deyiladi o'shani. Fath ochib qo'yish. Luqmani arablarda fath deyiladi. Fath ochib qo'yishlik birga namoz o'qiyotgan joyda joiz. Lekin tashqaridan unga savol, ya'ni tashqaridan turib unga adashgan joyini to'g'rilasa va buni olsa, u tashqaridan ta'lim olgan bo'lib qoladi va namozi buziladi. Xo'p. Ismoil Jahongirov degan kishi: Ustoz, Ramazon oyi kirganini qanday bilamiz deb so'rabdilar. Ramazon oyi kirishi bilan bilasiz. Zubayr Abdullayev degan kishi: Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tasbih namozi haqida qisqa ma'lumot bersangiz va tasbih namozini jamoat bilan o'qisa bo'ladimi deb so'rabdilar. Tasbih namozi to'g'risida qisqa aytadigan bo'lsak, tasbih namozi to'g'risida ba'zi targ'ib ma'nosida kelgan hadislarda bor. Tasbih namozi o'qilganligi to'g'risida hadislar bor. Bu namozlarni kechqurun o'sha xuftondan keyin o'qishligi imkoniyati bor va nafil namozlarni jamoat bo'lib o'qishlik ham ruxsati bor. Albatta o'qishlik bo'ladi, o'qisa yaxshi. Xo'p. Olimjon Hafizov degan kishini savollariga o'tgan safar javob bergandik. Agar hali eshitmagan bo'lsalar, inshaalloh Telegram kanalida kuzatib tursalar jo'natamiz. Masjidda ikkinchi jamoat qilishlik makruhligi haqidagi savol edi. O'shani qo'shdinglarmi keyin aytganimni? Endi shuni qolasiz. Bo'ldi, yaxshi. Ma'ruf Qahhorov degan kishi: Assalomu alaykum domla. Men uyda namoz o'qiyotganimda uyda mendan boshqa katta bo'lmasa, 1-1 yarim yashar farzandim oldimdan o'tsa namozimga zarari yo'qmi? Rahmat domla, debdilar. Yo'q, zarari yo'q. 10-15 yasharli bolangiz o'tsa ham sizga asl namozga zarari yo'q. Asli o'tgan odamga zarar bo'ladi. Balog'atga yetgan odam namoz o'qiyotganning oldidan o'tsa, o'sha o'tganga zarari bor. Namoz o'quvchiga zarar yo'q. O'tgan odamga Ibn Mas'uddan bo'lsa kerak rivoyat, agar namoz o'qiyotgan odamning oldidan o'tishning gunohini bilganda edi, 40 kutardi deganlar. Kunmi, yilmi, uni bilmay qoldim deganlar roviy. Bu hadis bor. O'tgan odamga buning gunohi bo'ladi. Lekin namoz o'qiyotganga uning gunohi yo'q. Endi birodarini o'sha balog'at yetgan odam namozingiz oldidan o'tib ketayotgan bo'lsa, o'shani o'sha gunohdan asrab qolishlik uchun namoz o'qib turgan holatingizda birinchi o'rinda qo'l bilan to'sasiz. Yoki tasbih bilan to'sasiz. Subhanalloh deysiz. Oldingizdagi namoz o'tib ketayotgan odam bo'lsa, o'sha holatda uni to'xtatish kerak bo'ladi. Lekin yosh bolalar o'tib ketsa, mushuk o'tib ketsa, boshqa narsa o'tib ketsa, insonning namozi buzilmaydi. Xo'p. Nabiyulloh Akbarov degan kishi: Assalomu alaykum domla. Bandot namozi farzi Zam surasiga surani ikkiga bo'lib o'qish yoki uzun suralarni ma'lum bir qismini o'qish makruh amalmi? Javobingiz uchun oldindan rahmat, debdilar. Fuqaholar o'rtasida ixtiloflar qilishgan. Bitta namozga butun o'qilsin degan ma'noni aytilgan. Bizning Hanafiylarda uni bo'lib o'qishlik ijozati bor. Xo'p. Ulug'bek Fayz Muhammedov degan kishi: Domla, juma
o'qiydigan masjidimizda ikkita darvozasi bor. Ikkalasi boshqa-boshqa tomonda. Jumani mavizasining yarmida bittasini yopib, ikkinchisini ochsa bu mumkinmi? Ya'ni jumada ikki tomonda eshik bor. Juma mavizasida bir tomonni yopib qo'yadi, ikkinchi tomonni bekitib qo'ysami? Bir tomon ochiq, ikkinchi tomonni yopib qo'yish. Savolga tushunmadim to'g'risi. Masjid qavmi hal qiladi endi uni. U eshik kirishlikda bir tomonda to'sib qolishi mumkin. Masjid qavmini o'zini kelishadigan anaqasi. Sharoitini so'rayaptilar shekilli. Imom mutavalliyot 20 lik a'zolari bor masjid mutasaddilari u masalani hal qilishadi. Xo'p. Yana shu Ulug'bek Fayz Muhammedov degan kishi, ustoz, yosh bola 1-2 yosh qo'lga olganimizda agar bir oz kichik hojat chiqargan bo'lsa, lekin kiyimida qolib nami turgan bo'lsa, bu bizning kiyimimizga tegsa-yu, lekin nami hidi kiyimimizga o'tmasa, unda namoz o'qisa bo'ladimi deb so'rabdilar. Agar o'sha najosatni namligi kiyimga o'tmagan bo'lsa, uni tegishligi bilan u najosat bo'lib qolmaydi. U bilan namoz o'qisa bo'laveradi. Oybek Ismatov degan kishi, tuhfa rasul namozi haqida ma'lumot bersangiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh debdi. Va alaykum assalom. Tuhfatur rasul degan namoz yo'q o'zi aslida. Endi tasavvuf ulamolarimiz, ruhiy tarbiya ustozlarimizdan qadimdan ba'zilar shunaqangi avvobin namozini o'qishlikni o'zini murtlariga buyurilgan, shuni o'qib yurishgan, shuni tuhfati rasul ma'nosiga ta'vil qilib, ba'zi gaplarda ba'zi azizlarimiz shunaqa qilganlar degan ma'noda qilishgan, lekin o'sha tuhfati rasulni deb o'qilgan namoz aslida avvobin namozi, salatul avvobin deyiladi, o'sha avvobin namozi deb aytiladi. Xo'p. Ulug'bek Fayz Muhammedov degan kishi, yosh bolamiz namoz paytida osilib o'ynashadi. Bunday qilma deb tanbeh berish kerakmi yoki indamagan yaxshimi deb so'rabdilar. Endi holatga qarash kerak. Namozga ta'siri yo'q. Yosh bolani ustingizga chiqib, o'sha har xil namozingizga xalaqit berishga atrofida bo'lishini zarari yo'q, lekin yosh bola ota-onasining namoz o'qib turishligidagi odoblarni yoshligidan asta-asta o'rganib borish kerak. O'sha o'rgatib borishlik ma'nosi bor, lekin namoz o'qiganda unga qattiq tegib, namozni ko'rganda yomon tasavvurga borib qolmasligini tashvishida bo'lish kerak. Xo'p. Oyatulla Saidazimov degan kishi, makruh vaqtda qazo o'qish joizmi? Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakot. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Albatta, qazo namozlarini o'qishlik vojib amal hisoblanadi. Ya'ni farzni o'qish farz. Qazoni o'rnini faqat qazo o'qish bilan ado qilinadi va bu makruh paytlarda ham to'xtatilmaydi. Makruh vaqtlarda nafil namozlarni o'qish makruh. Farz namozlarni o'qishlik makruh emas. Xo'p. Sherzat Mantent degan kishi, assalomu alaykum domla. Va alaykum. Jamoat namoz o'qiyotganda sirtdan odam kirib salom bersa va jamoat ichidagilar unga qo'l ko'tarib ishora bilan salom bersa bo'ladimi? So'rabdilar. Haliga aytgan masalamizni bir yana ko'rinishi bu. Tashqarida turgan odamning salomiga yoki aksasiga namoz ichida turgan odam javob qaytarsa namozi buziladi. Agar namozni ichida turgan odam namoz o'qib turgan paytida o'zi namozga aloqasi yo'q la ilaha illalloh desa, alhamdulillah desa yoki shunga o'xshagan zikrlarni qilsa, u namozni ichidagi zikrlar ma'nosida bo'laveradi, namozga ta'siri yo'q uni. Lekin tashqarida turgan odam aksa urib alhamdulillah desa, bu o'tirgan odam yarhamukalloh desa namoz ichida, o'zi zikr yarhamukalloh. Lekin narginga javob bo'lganligi uchun namozi buziladi. Yoki tashqarida turgan odam qaysi kalima bilan iymon keltiriladi desa, namozda turgan odam la ilaha illalloh desa, buni namozi buziladi. Uni savoliga javob bergan bo'lib qolyapti. Shunaqa ma'noda assalomu alaykum desa tashqarida turgan odam, bular javob ma'nosida ishora qilsa yoki gap gapirsa, namozi buziladi. Xo'p. Masrab Ahmadjonov degan kishi, assalomu alaykum Abror aka. Va alaykum assalom. Namozni o'qiyman. Ba'zida vitrni o'qiy olmay uxlab qolaman. Turganimda subh kirgan bo'ladi. Subh kirganda qanday yo'l tutaman? Alloh
sizni bizdan rozi bo'lsin deb. Albatta u qazo qilib qo'ygan bo'lasiz. Agar shunaqangi uxlab qolishlik xavfi bo'lsa, vitrni oxiriga qoldirmang. O'sha uyg'oq paytingizda tahajjudni o'qigandan keyin darroq vitrni o'qib oling. Keyin subhga turib bomdodda o'qiysiz. Endi farazan tahajjudni o'qidingiz, tursangiz subh kirib qopti, vitr o'qimagansiz. Birinchi vitrni o'qib olasiz. Vitrni o'qib, qazo ya'ni vitr qazosini o'qib, orqasidan keyin sunnatni o'qiysiz, keyin bomdodda o'qilaveradi. Xo'p. Akmalali Umarxonov degan kishi: marhumga ihson berishni marhumga qanday foydasi bor? Dinimizda shunga qanday ko'rsatma bor deb so'rabdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga bir odam kelib, onamga yaxshilik qila olmadim, o'tib ketib qoldilar, yoki onamga yaxshilik qilardim, yaxshilik qilish ma'nosida eng ibratli odam edim, vafot topdilar. Vafot topganlardan keyin ham u zotga yaxshilik qilsam bo'ladimi, ularni nomidan sadaqot qilsam bo'ladimi deganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shu ma'no hadislarning umumiy ma'nosini aytayapman. Yana bitta bir joyda aytganlarki, onamni qarzini to'lab qo'ysam bo'ladimi, yoki onamni nomidan haj qilsam bo'ladimi, onamning nomidan falon ishni qilsam bo'ladimi deganlarda payg'ambar alayhissalom shunaqa tavsiyalar ichida onasining nomidan sadaqot qilishligi, uning nomidan ihsonlar qilishligi, uning nomidan haj qilishliklari, haj badalga o'xshagan, yoki uni yaqinlari bilan aloqani tiklashligi, unga manfaat bo'lishligi to'g'risidagi ma'nolarni shu hadislardan ulamolar olishgan. Demak, shunday ekan, o'tgan odamning nomidan ihson qilish, qilingan ihsonlardan ularga savob bag'ishida qilishlar hadislarni mistoqida shunga o'xshagan ma'nolarda kelgan, albatta bo'ladi. Faqat haligi bid'at amal ma'nosida kun sanab o'tirmasdan, 3-ida, 7-ida, 21-ida, 40-ida, yilida deb o'tirmasdan, hech qanday kun sanamasdan o'sha kishining nomidan bir ihsonni qilishlik ma'nosi bor shariatimizda. Xo'p. Izzatilla Majidov degan kishi xuddi shu savolga o'xshash savol beribdilar. O'lgan insonga nazar osh berish ihson qilish joizmi deb so'rabdilar. Xo'sh, savolimiz shu, o'sha javobimiz shu. Xo'p. Abdulloh Madrafinov degan kishi: assalomu alaykum. Shayx hazratlarini yangi chiqadigan kitoblari bormi? Shu yaqin kunlarda, avvaldan rahmat debdilar. Bor, bor, inshaalloh. Kitoblar o'sha oltin silsilamiz davom etyapti inshaalloh. U ham ba'zi narsalar ketyapti. Mana Termiziyga harakatimiz bor. Uni ham tahririga astoydil tushilgan. Tarix haqida kitoblarimiz ham hozir bosuvda. Inshaalloh u ham chiqish kerak. Inshaalloh duo qilib turinglar. Alloh nasib qilsa chiqadi kitoblar. Xo'p. Jahongir Ubaydulloh Xo'jayev degan kishi: assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kishi bir o'zi namoz o'qiganda sajdai sahv qilishidan oldin ikki tarafga salom beradimi yoki bir tarafga deb? Ikkalasi ham bor. Ikki tarafga salom berib yakka o'qigan odam keyin sajda sahv qilish kerak deganlar ham bor. Bir tarafga salom berib sajda sahv qilsa bo'ladi degan ham bor. Bu ma'noda har ikkala gapni ham olish mumkin. Ikkalasining ham o'zining javobi bor. Ya'ni bir tomonga salom berib sajda sahv qilish kerak deganlar namoz ikki tomonga bersa tugab qoladi degan ma'noda aytishgan. Ikki tomonga salom beradi degan odam yakka odam ikki tomonga salom beradi, imom odam bir tomonga salom beradi, shundan farq qilish kerak degan ma'noni aytishgan. Ikkala masala bo'lgandan keyin bunaqa narsalarda kishilar o'z ustozidan nimani o'rgangan bo'lsa o'shanga amal qilgan ma'qul va boshqa odamni boshqa ustozidan o'rgangan yo'liga qarshi gapirmaslik kerak. U ham o'sha o'zining ustozidan o'rgangan, uni ham dalili bor. Siz ham o'zingiz ustozidan o'rgangansiz, sizni ham dalilingiz bor va Allohga ibodat qilishlikda keng bag'rlik ma'nosi shunda yuzaga chiqadi. Hop. Bratjon degan kishi bilan Sherzod Mantgen degan kishining savollari ma'nosi bir xil ekan. Domla, kun chiqishda zavolda va kun botishidagi makruh vaqtlar muddatini qanday bilamiz, batafsil tushuntirib bersangiz deb so'rabdi. Kun chiqishda makruh joy yo'q. Kun chiqishda namoz o'qishlik harom. Makruh bilan haromni farqiga borish kerak. Makruh bu bomdod vaqti kirgan paytidan kun chiqquncha bo'lgan vaqtda nafil o'qishlik makruh. Ikki rakat sunnat bomdodda sunnatdan boshqa namoz o'qishlik, ya'ni sunnat makruh, nafil namozlarni o'qishlik makruh.
Bomdorda o'qigandan keyin to quyosh chiqquncha bo'lgan paytda sunnat, ya'ni nafl namoz o'qishlik makruh. Endi quyosh chiqishi boshlagan paytida har qanday namoz o'qishlik harom hisoblanadi. Bunga hadis kelgan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan hadis kelgan. Quyosh chiqayotganda, quyosh botayotganda namoz o'qilmaslik, o'qishlik haromligi to'g'risida kim namoz o'qisa shaytonning shohiga sajda qilyotgan ma'noda aytganlar, ya'ni quyosh o'shanga botadi degan yoki chiqadi degan ma'noda. Asr o'qigandan keyin shom o'qiguncha bo'lgan muddatda nafl namoz o'qishlik makruh, kariyah, yaxshi ko'rilmagan amallardan hisoblanadi. Lekin quyosh tikkaga kelgan paytida, quyosh botayotgan paytida, quyosh chiqayotgan paytida namoz o'qishlik, u farz bo'ladimi, nafil bo'ladimi farqi yo'q. Namoz o'qishlik harom hisoblanadi. Harom, uni o'qib bo'lmaydi. Illa o'sha kunning asr namozini quyosh botayotgan bo'lsa ham o'qib olasiz. Asr namozini nimadir bo'ldi, o'qiy olmay qoldingiz, quyosh yarmi botgan, quyosh botayapti-yu demaysiz, asr namozini o'qib olaverasiz. Xo'p. Ya'ni o'sha kunning asr namozini. Qazo namoz boshqa namoz emas, o'sha kun asr namozini o'qib olaverasiz. Anvar degan kishi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Azon aytayotganda Muhammadur Rasululloh deganda ikkita bosh barmoqni o'pib, qoshga surtish haqida aytib bersangiz deydilar. Nimasini aytib beramiz? Bu sunnatlarda kelmagan. Ba'zi tafsirlarda o'sha Ruhul bayonda ba'zi joylardan rivoyatlar qilib aytishadi, lekin uning asosi yo'q. Asosi bo'sh gaplar. Odam alayhissalom shunaqa deganlar, ko'zlariga surtganlar degan ma'noni aytishadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning nomlarini eshitganda salovat aytish eng katta hurmatlardan biri hisoblanadi. Shu sunnatda kelgan, shuni kifoya qilish kerak. U shariatda bo'lmagan, asosi yo'q bo'lgan, zaifligi juda ham zaif bo'lgan narsalarni amal ma'nosida kiritib yuborishlik to'g'ri emas. Sunnat deb Rasulullohdan shu narsa deyishlik u asl bid'at shu o'zi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytmagan amallardan biri bo'lsa, uni aytib yuborishlik noto'g'ri. Asosi yo'q buni. Tafsirlarda keltirgan kimnidir amali sifatida kimdandir rivoyat deyishadi. Zaifun jiddan bo'lgan taqdirda ham obumaydi, uni gapirib bo'lmaydi. Aytgan taqdirda ham zaifligini aytib aytish kerak. Falonchi shu rivoyatni qilgan, lekin o'ta zaif, amalga obumaydi deb qo'yish kerak aytgan taqdirda ham. O'shaning uchun u narsani asosi yo'q. Undan ko'ra payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni azonda eshitgan paytida sollallohu alayhi vasallamni aytib qo'yishlik asl o'sha hurmatga loyiq amal hisoblanadi. Xo'p. Farhod Shamsiddinov degan kishi, assalomu alaykum. Erkaklarga soqolni, ayollarga sochini ziynat qilib berdim degan oyat kalima bormi deb so'rabdi. Oyat kalima yo'q, hadis shariflarda shunga o'xshagan ma'nolar bor. Xo'p. Nabiyalloh Akbarov degan kishi, assalomu alaykum. Va alaykum. Namozga imomlik qilayotgan imom bir rakatda 2 marta makruh amalni amalga yo'l qo'ysa namoz buziladimi? Namozni oyoqlarini qimirlatib, og'irligini bir oyoqqa tashlab, tayanib o'qish ham makruh amalmi deb so'rabdilar. Makruh amallarni 10 marta qilsa ham namoz buzilmaydi. Namozni buzilishligi farzni tarki bilan buziladi. Hatto vojibni tark qilsa namoz buzilmaydi. Sajda sahv bilan o'rniga keladi. Makruh amallar bilan namozda nuqson yetishi mumkin. Ya'ni namozning savobida nuqson yetishi mumkin. Malomatga qolish ehtimoli bo'lishi mumkin. Lekin namozga putur yetmaydi. Albatta u uyoq bu yoqqa gavdasini tashab, bekordan bekorga kiyimlarini o'ynab, mana shunaqa qilishligi, uyoq bu yoqqa alanglab namoz o'qishligi yaxshi emas. Namoz o'qiyotgan odam rost turishlik kerak. Jangda nafsi bilan shayton bilan jang qilayotganligini tushunish kerak. Namoz mavzusida bu haqda bir ikki og'iz gapirgan edik. Shularni bir eshitsangiz, o'shanda yana xulosalar chiqadi. Va makruh amalni qilishlik bilan namoz buzilmaydi. Abdu Nosir degan kishi, assalomu alaykum. Domla biz ishlaydigan joyda masjid yo'q. Farz namozini bir xonada alohida o'qish joizmi? Ba'zida birimiz farzni o'qiyotgan bo'lsak, ikkinchi kishi iqtido qilmay o'zi o'qiydi. Shun joizmi? Savolim o'rinsiz bo'lsa uzr, ustoz. Ilmingizni Alloh ziyoda qilsin debdilar. Masjiddan boshqa joyda deyaptilar. Masjiddan boshqa joyda. Ish joylarida, boshqa joylarda, uyda boshqa bo'lsin.
jamoat bo'lib o'qishlik afzal hisoblanadi. Yakka-yakka o'qishdan ko'ra afzal amalni tark qilgan bo'ladi odam o'zi yakka o'qiyotgan bo'lsa. Yana payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytganlar, jamoat o'qishlik imkoni bor joyda yakka-yakka o'qisa, shayton ularni o'rtasidagi qalblarini, ya'ni Alloh taolo ularning qalblarini ixtilofli qilib qo'yadi degan ma'noda hadislari bor. Imkon qadar shu namoz insonlarni jamoat bo'lib o'qishligi oqibatida insonlar orasiga muhabbat soladi. Bitta safda turamiz axir, bitta imomga iqtido qilamiz degan g'oya yuzaga chiqadi. Uni qilish kerak. Iloji boricha masjidga borish kerak. Haligi aytganingizdek, masjidga imkoniyat yo'q, faqat ish joyida bo'lsa, harakat qilish kerak jamoat bo'lib o'qishlikka. Uni ham imkoniyati bo'lmasa, hozir har xil holat, har holatga ko'ra ish egalari, boshqalari, joy egalari siz ishingizga, boshqa vojibotlaringizga ta'sir qilib qo'yish ehtimoli bo'ladigan bo'lsa, unda yakka-yakka o'qib olishning zarari yo'q. Buni voqealik fiqhi deyiladi. Holatga qarab musulmon odam o'zi harakatini qilaveradi. Ahror Ikramov degan kishi: Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom. Tahoratda bo'la turib tirnoq olinsa tahorat sinmaydimi deb so'rabdilar. Tahorat sinmaydi, lekin tahoratlik odam tirnoqlarini olgandan keyin, mana Hidoya Sharifda shuni sharhlarda keltirilgan, qo'lga mana bu kaftingizga suv olib, o'sha tirnoq olingan qo'lni, tirnoq olingan o'rnini mundoq ishqalanadi. Ya'ni o'sha suv yetmay qolgan joylariga suv yetkazishlik uchun. Bu yog'ini ham shundoq qilib qo'lni yuviladi. Tirnoq olganda qo'lni yuvgin deydi-yu, shu suvni yetkazib qo'yishlik uchun o'zi asli. Tirnoq ostida g'usl vojib bo'lgandan keyin g'usl qilgan odam tirnoq ostlarida nimadir qolib ketgan, suv yetmay qolgan joylari bo'lish ehtimoli bor. O'shani ochilib qolganligi uchun yuvish vojib bo'ladi, shuning uchun shu suvni yetkazib qo'yish kerak. Lekin tahorat sinmaydi. Xo'p. Komilboy Gulyanov degan kishi: Assalomu alaykum ustoz. Namoz paytida bitta zam surani 2 marta o'qisa bo'ladimi deb so'rabdilar. Buni nafil namozlarga ijozati bor, farz namozlarda makruh bo'ladi. Farz namozlarda iloji boricha suralarni tartibi bilan o'qish kerak. Xo'p. Zokir Tuyg'onov degan kishi: Assalomu alaykum ustoz. Ishxonamda bir odam namozlarni faqat farzini o'qib yurganlarini ko'rib qoluvdim. Savol bersam, men safardaman dedilar. Sharoiti bo'la turib sunnat namozlarini o'qish sharoiti bo'lsa, sunnat namozlarini o'qish kerakmi debdilar. Ya'ni safardagi odam sharoiti bo'lsa sunnat namozlarini o'qish kerakmi? Bunga bir taxminan meni bilishimcha 10 ga yaqin javob berdik. Iloji bo'lsa Telegram kanalimizga kirib o'sha qidiruv tugmachasidan foydalanib qidirsangiz, safarda namoz sunnatlari o'qish to'g'risida javob berganmiz. Xo'p. Mashrab Ahmadjonov degan kishi: Assalomu alaykum. Sabboba barmog'ini, ya'ni namozda ashhadu alla degan barmoqni ko'tarish qanchalik to'g'ri, qanchalik noto'g'ri? Alloh rozi bo'lsin deb so'rabdi. Sunnatchalik to'g'ri, bid'at deyishlik noto'g'ri. Ishora-i sabboba deymiz. Ishora-i sabboba to'g'risida bir necha hadislar kelgan. Hadislarning turuqlari ham ko'p, suratlari ham ko'p. Keyin buni ulamolar usuldan ko'ra, usulga ko'ra ba'zi ulamolar uni bid'at deb aytib yuborishgan. Bid'at emas, harom deb yuborishgan. Bu qanday usulga ko'ra? Yana shunaqangi usulda qoida bor. Lavazimul madhab degan gap bor. Laysa bilazim. Yoki savol bor. Mazhabning usul qoidalarining lavozimlari lozimmi yoki mazhabning usulining lavozimlari lozim emasmi degan savol bor. Bunga ulamolar mazhabning lavozimlaridan chiqqan narsalarning lozim ekanligini usulga solishlikni aytishgan. Bu nima degani? Bu misol uchun deylik, Hanafi mazhabining o'zining usuli bor. Usul. Oyatdan nimani qanday olishlik kerak? Mana oyatda avval aytganimizdek, oyatni subuti qat'iy, buni ixtilofi yo'q. Oyatning barchasi subuti qat'iy bo'ladi. Endi dalolati ma'nosida, dalolatda zonniy dalolatlar bor. Agar oyat subuti qat'iyligiga dalolati ham qat'iy bo'lsa, bunda mazhab yo'q.
Abu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed ibn Hanbel radıyallahu anhu ecmain bular dalolati qat'i bo'lgandan keyin ixtilof qilishmaydi. Gap yo'q. Bunda hamma birdek dinga amal qilamiz deydi. Bunda mazhab yo'q. Endi dalolati zonniy gaplar bor. Dalolati zonniy degani bitta oyatning ma'nosini 4 xil, 5 xil tushunish mumkin. Bunga quruvni keltirdik. Masalan, quru kalimasi bor. Salasata quru keladi. Hayz, ya'ni mutallaqot taloq qilingan xotinlar o'zlarini 3 quru muddatida kutadilar, tekshirib nazorat qiladilar degan oyat bor. Ya tarabbasna salasata quru kelgan. O'sha quru kalimasi hayz muddatini ham aytadi, poklik muddatini ham aytadi. Bizi Hanafilar hayz muddatini oladi, boshqalar shuni poklik muddatini oladi. Chunki bu dalolati zonniy buni. Dalolati zonniy bo'lgandan keyin, bu ma'noga ham tortgandan keyin, u ma'noga ham tortgandan keyin mazhab ulamolari o'z usullaridan kelib chiqib, o'sha o'zlarini usullariga tushganini olishadi. Lug'atda usullari bor, ijtihodda usullari bor, ma'noda usul, boshqa holatlarda usullar, o'sha usulga ko'ra olishadi. Boshqalari o'zining usuliga ko'ra oladi. Endi ishorai sabbobada bizi Hanafilarda ba'zilar shunaqa usulda aytishadi. Kelgan hadislar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan kelgan turuq orqali kelgan hadislarda amalning ko'rinish shakli ko'payib ketsa uni tark qilish kerak degan usul qilib olishgan. Ba'zi ulamolar buni olgan. Shu ma'noda ishorai sabbobani 15 xildan oshiq ko'rinishi bor. 15 xildan oshiq ko'rinishi bo'lgandan keyin buni eplay olmaydi, odamlarda ishtiboh bo'ladi. Agar bu haqiqatda sobit hadislar bo'lganda, ko'rinish bu qadar ko'p joriy bo'lib ketmaslik kerak edi. Shuning uchun buni qilishlik harom deb ba'zi ulamolar aytgan, lekin Hanafi ulamolarimizning o'zlarida kuchli ismlardan Aliyul Qoriy ushbu gapni gapirgan odamlarni men o'shalarning davrida bo'lganimda darralardim deganlar. Rasulullohning sunnatlarida sobit bu hadislar, sahih hadislarda vorid bo'lgan. Shuning uchun bu ishorai sabbobi qilinadi deganlar va buni o'z ustozingizdan o'rgangan doirada qilishlikka ijozat beradi ulamolar. Va Imom Muhammad Abu Hanifa rahimahullohning eng yaqin shogirdlaridan biri. Abu Hanifa rahimahulloh vafot topganlarida 18 yosh bo'lganlar, 18 yosh atrofida. Abu Hanifa rahimahullohdan qolgan fiqhiy manbalarning 90% shu kishiniki, shu kishi yozganlar. Shu kishi qoldirganlar zavohir rivoyatlarni hammasini Imom Muhammad yozganlar. Qolgan ulamolarga ham ustoz ma'nosida Imom Muhammad ko'rsatiladi. Boshqa mazhab ulamolariga ham juda katta ta'sirlari bo'lgan. Imom Shofiyga katta ta'sirlari bo'lgan. Imom Shofiy Imom Muhammaddan juda qattiq ta'sirlanganlar. Aytganlar, umrimda kim bilan bahslashgan bo'lsam, Imom Muhammadni singari fikri keng, bag'ri keng insonni ko'rmadim deganlar. Shu kishi aytadilar, "Men ishorai sabboba qilishlikka o'zim ishorai sabboba qilaman. Ustozim Abu Hanifa ham ishorai sabboba qilardi." Buni bid'at emas, ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan sobit sanad bilan kelgan hadislar orqali qilamiz deganlar. Mana bir maqola qo'ygan edim ishorai sabboba to'g'risida. O'sha maqolada bunga batafsil to'xtalingan. Nechta hadis kelgan, deyarli hammasini keltirib sharhlangan. Saodatxon Arzanxo'jayeva degan kishi, assalomu alaykum, Alloh sizdan rozi bo'lsin. Va alaykum assalom. Sajdaga bosh qo'yilgan paytda Subhana robbiyal a'lani 3 martadan ko'p aytsa bo'ladi, men oldindan rahmat aytdilar. Albatta, buni yakka o'qigan odam 3 martadan ko'p aytishligiga, 3 martaga chegaralashlik yo'q. 3 marta eng kami. Bo'lmasa 3, 5, 7, 11 qilib to'q ma'noda aytib ketaverish mumkin. Bu yakka o'qigan odamlarga. Iloji boricha nafl ibodatlarda bemalol buni aytilaveradi anaqalarda. Lekin farz ibodatlarda o'sha 3, 5, 7, 11 qilib aytishlik ham ijozat, lekin ko'p cho'zmaslik ham ma'qul, chunki boshqa narsalarga, boshqa ishlarga ham ajratish kerak bo'ladi vaqt. Lekin imom bo'lib turgan odamlar orqadagi qavmni e'tiborga oladi. Farz namozini o'qiyotgan odam imom bo'lsa, orqada yoshlar bor, qari keksalar bor. Ularni e'tiborini olib, o'sha 3 marta aytgani ma'qul, ularni ham hojatmand odamlarni ehtiyojlarini
oldiga to'sqinlik qilmasdan 3 marta bilan kifoyalanish kerak. Xususan ayollar uyda o'zlari o'qiganda ko'p aytishligini hech zarar yo'q, qaytanga yaxshi bo'ladi. Xo'p. Rustam Shermat degan kishi, assalomu alaykum ustoz. Asr namozidan keyin Qur'on o'qishlik makruhmi debdi. Yo'q, asr namozidan keyin Qur'on o'qishlik makruh emas. Qaytanga asr namozidan tosh xomgacha bo'lgan paytda Qur'on yoddan o'qishlikka targ'ib bor. Yoki zikrlar qilish, istig'forlar aytishga targ'ib bor. Lekin kitobga qarash to'g'risida tibbiy ma'noda ba'zi arab tabobatdan qolgan gaplar, ba'zi o'rinlarda buni hadis degan gaplar sifatida qoldirgan odamlarning gaplari bor. Asrdan keyin kitobga qaramang, ko'zingizni nuriga ta'sir qiladi degan ma'noda. Buni ilmiy tomondan, tibbiyot tomonidan aytilgani ko'proq haqiqatga yaqinroq. Chunki asrdan keyin quyosh botishga qarab ketadi, nurini yo'qotishga qarab ketadi. Nur yo'qolgan sari ko'zni ko'rishligi nurni sababidan. Agar nur bo'lmasa ko'z ko'rmaydi. Ko'zimizga nur tushganligi uchun biz ko'ramiz. O'sha nur quvvatsizlanib borgan sari siz kitobga qarab ko'zingizni zo'riqtirsangiz, nur kamayganligidan ko'z zo'riqadi va bu orqasida ko'zga zaiflik yetishi mumkin. Shuning uchun ulamolar kitobga qarashlikda mana ko'p ustozlar ham asrdan keyin kitob o'qishlikka ijozat ma'nosida yo'q deyishadi. Lekin bir xonaga kirib, xonani ichida chiroqlarni o'zingiz yoqib qo'yib, chiroqni nuri yordamida, ya'ni o'zgarmas chiroqlar bor, mana yoqib qo'ysangiz, u zavol bo'lib botmaydi. Ushnaqa holatda o'qishlikning zarari yo'q. Albatta, zikrdan to'xtamaslik kerak. Asrdan shomgacha ham bu albatta qiroatlar, zikrlar qilgan ma'qul. Hop. Ahror Ismatov degan kishi, assalomu alaykum. Tahoratda avratni yuvish haqida aytsangiz, rahmat, Alloh rozi bo'lsin debdilar. Savol juda tushunarsiz ekan. Yuysiz tahoratda. Hop. Abu Abdulloh degan kishini savollarini yaxshi tushunmadim shekilli. Sahih sarih darajasi, sahih sarih emas, darajalari farqi haqida aytib bering. Ikkala darajadagi hadislar bir xil olsa bo'ladimi amalga debdilar. Endi bu usulga qarab, ya'ni sahih sarih deganingiz shu hali aytganimiz sahih sanad ma'nosida, sarih dalolat ma'nosida. Sahih sanad ma'nosida bizgacha kelgan silsila sahih sahihni o'zini ta'rifi bor. Sanadda illat bo'lmagan va muttasil bo'lgan sanad bo'lsa sahih bo'ladi. Roviylarni silsilasini aytilyapti. Endi sarih degani ma'nosi sarohatan dalolat qiladi. Boshqa ma'noga burib bo'lmaydigan sarih ma'noni bildiradi. Buni sanad sahih bo'lib ma'no sarohatan bo'ladigan bo'lsa, shu bilan bo'ldi, bunga amal qilib ketaveradi degan gap yo'q. Endi usul qoidaga ko'ra ulamolar bunga usul qo'yishadi. Xo'p, bu sanadi sarih, sahih ma'nosi sarihmi? Sarohatan, dalolati qat'iymi? Ha? Endi buni nasx qilgan boshqa hadis yo'qmi? Shu ma'noda bu hadisdan keyin aytilgan va bu hadisni amaldan qoldirgan boshqa hadislar yo'qmi? Va sahobalar bu hadisga amal qilishganmi? O'zlari aytishgan-u sahobalar amalda bunga amal qilishganmi? Imom Molikning mazhablarida hadis mana sahih hadisku desa Imom Molik aytganlarki, "Yo, men Madina ahlini amalini ham olaman" deganlar. Madina ahli bu hadisga amal qilmagan. Hadis sahih, lekin Madina ahlining amali bu hadisga amal qilmagan. Uni o'rniga mana bunga amal qilgan. Demak, bu hadis siz aytayotgan sahih hadisdan keyin aytilgan va bu hadis amal ma'nosida buni nasx qilganki Madina ahli bu hadisga amal qilgan deydi. Usullarga ko'rish kerak. Hozir bergan savolingiz juda mavhumroq, sal kengaytirish uchun ancha suhbat qilish kerak. Men qisqacha ma'noda aytganim shular. Xo'p. Farhod Shamsiddin degan kishi, hadisi Qudusiy bilan oyatni farqi nima? Ikkalasi ham Allohdan ko'rdi. Hadisi Qudusiy bilan oyati Karimani farqini biz Ulumul Qur'on suhbatlarimizda aytganmiz. Oyati Karimada ijoz bor. Bir necha farqlari bor. Farqlanishi. Oyati Karimada ijoz, ojiz qoldirishlik tahaddi bor. Har oyatning har bir jumlasini boshqa odam tuzolmaydi.
hadisi kudusiyde icaz yok. Yani icazga davetem yok. Bana hadisi kudusi ya bine adam de başlan edigen cümlelerini sizden tuzalıyorsunuz. Arap dilini bilseyiz sizden uşnaka manada tuzup durup tokuma yapıp yaz varışıyız mümkün. Şunaka. Ayet-i kerimelerinin sabitliği sanat manasında mutavatır. Hadisi kudusilerde mutavatır şartı yok. Ahad manada ki yani hadisi kudusilerden var. Ayet-i kerimeler manasiyem, kelimeleriyem, tüzülüşüyem Allah Ta'ala'dan. Hadisi kudusilerinin manası Allah'tan, kelam tüzülüşü Resulullah'dan. Ve şimdi okuyken yani bir neçe şart, farkları var. Hadisi kudusilerinin muhafazası doğrusu da yani cümlelerinin muhafazası doğrusu da vaade yok. Kur'an-ı Kerim ayetleri ve İslam'ın manası da cümlelerinin muhafazası ki vaadeler var. Vaade var ayet-i kerimelerde. Hop. Ali degan kişi, assalomu alaykum. Oldin yoshlikda o'qilmay qolib ketgan namozlarni qazo qilib o'qishni niyati va eng oson tartibini aytib o'ting, iltimos deydilar. Buni ham aytib o'tganmiz. Qazo namozlarini muddatini hisoblab ko'rasiz. Taxminan bir jadval tuzib olsangiz ham bo'ladi. Kunlik o'shalarni bir kunlik namozingizdan, misol uchun ertalabdan niyat qilasiz. Bugun bir kunlik qolib ketgan namozimning qolib ketgan namozimni o'qish niyat qildim. Bomdodda misol uchun deysiz, azon aytib qo'yasiz, bomdodga takbir aytasiz, qolgan peshin asr, shom xuftonlariga takbir bilan o'qiyverasiz, vitrni ham o'qiysiz va 4 rakatlik qazo namozlaringizning barchasiga zam sura qilasiz, 4 rakatini hammasiga. Va shunaqa qilib bir kunda bir kunligini tugatib reja bilan olib boraverasiz. Alloh umr bersa inshaalloh uni o'qib tugatiladi. Xo'p. G'anisher Shoazimov degan kishi, assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Telefonda surani eshitib yotsa bo'ladimi? Agar eshitib uxlab qolsa-chi? Biror bir zarari yo'qmi? Rahmat ustoz. Yo'q, zarari yo'q. Endi imkon qadar o'sha pokiza joy, pokiza holat bo'lsa, Qur'onni hurmatini joyiga qo'yib eshitib yotishlik yaxshi, doimiy ma'noda. Zarari yo'q inshaalloh. Xo'p. Oybek Eshmatov degan kishi, vasila bilan vositani farqi bormi deb so'rabdi. Vasila Qur'oni Karimda oyat karimada kelgan. Va butawu ilallohil vasila. Alloh subhanahu va taologa vasilalarni ibtigo izlanglar, topinglar, harakat qilinglar degan ma'noda oyat karim bor. Vasilalar Alloh subhanahu va taoloning roziligi eltadigan barcha amaliyot vasila hisoblanadi. Vasilalar vasila to'g'risida ham alohida mavzu bor. Vasilada 3 xil gap bor. Ikkitasiga jumhur ittifoq qilgan, bittasiga ixtilof bor. Misol uchun deylik, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni tirilligi paytlarida vasila qilishlik. Va amallarni vasila qilishlik va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning vafot o'tib qilib ketganlaridan keyin o'zlarini vasila qilishlik. Shu oxirgisida ixtilof bor. Qolganlarida ixtilof yo'q. Tirik odamni vasila qilishlikda ixtilof yo'q. Hazrat Umar radhiyallohu anhu Abbos radhiyallohu anhu ga aytganlarki, qurg'oqchilik bo'lgan paytida: "Ey Abbos, o'sha istisqo namoziga chiqyapmiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tiriklik paytlarida u zotni vasila qilardik. Endi sizni vasila qilamiz." deganlarini rivoyatini keltirib ulamolar, demak, tirik odamni vasila qilishlik kerak ekan degan ijtihodni olishgan va Abbos radhiyallohu anhuni vasila qilganliklarini olishgan va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'tganliklari uchun ham u kishini Hazrat Umar vasila qilmadilar degan odamlar ham bor. Lekin bu gapni payg'ambar sallallohu alayhi va sallam vafot topganlaridan keyin ham u kishini vasila qilishlik joizligiga boshqa hadislarni keltirishib aytishgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'rgatgan hadis bor. Hadisning sanatida ba'zi ishkollar bo'lsa-da, lekin rivoyatlarda kelgan. Rivoyatlar asosi tagi bor hadislardan bo'lganligi uchun Usmon ibn Ahnaf radhiyallohu anhu to'g'rilarida bo'lsa kerak hadis. Shu hadisni
keltirishgan. Ha, Ibn Abbos radhiyallohu anhuga nimaga bunday degan Hazrat Umar degan savolni beradi, ixtilof qiladiganlar. Ya'ni oxirgi vasilani tan olmaydiganlar. Nimaga Abbos radhiyallohu anhuni sizni vasila qilamiz, Rasululloh tirikligida u kishini qilgan edik, endi sizni vasila qilamiz, deyapti Hazrat Umar degan gapga nima deysizlar desa, o'sha bizning ulamolarimiz, ya'ni bu payg'ambar alayhissalom vafot topgan bo'lsalar ham u kishini vasila qilish bor deydiganlar aytadiki, Hazrat Umar faqat Rasulullohnigina vasila qilish mumkin degan tushuncha odamlarda noto'g'ri shakllangan. Boshqa insonni ham vasila qilsa bo'ladi. Mana Abbosni vasila qilamiz deb gapirganlar deyishgan. Quvvatli gap. Masalan, siz o'zingiz duo qila olasiz, ey Alloh deb duo qila olasiz. Lekin jumaga borib nima deyapsiz imomga? Imom, meni haqqimga duo qilib bering, jamoatdan olib bering deyapsiz. U jamoat ham Allohdan so'raydi. Siz ham Allohdan so'raysiz. Lekin siz vasila qilyapsiz. Jamoatning ichida Allohga yaqin odamlar bor. Yoki bir ahli ilmning oldiga borib, meni haqqimga duo qiling deyapsiz. O'zingizdan duo qilsangiz bo'ladi-yu. Ana, faqat Rasulullohni emas, boshqa bir odamlarni ham duo qilsa, o'rtaga vasila qilib ularni duosini olishlik ma'nosi ham borligini ta'kidlashlik uchun Hazrat Umar ibn Abbosni o'rtada vasila qilganlar deyishgan. Tushunarlimi shu bu ma'noda? Bu vasilaning turlari. Uchinchi va ikkinchi turi amallarni vasila qilish. Bani Isroildan bo'lgan 3 kishi g'orga qamalib qoladi. G'or voqeasi, g'or hadisi. O'sha hadisda 3 kishi o'zining amallarini vasila qilib, kirib qolgan joylardan chiqib ketishadi. Bunga ham ittifoq bor. Sahih hadislarda sanad bilan kelgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni vasila qilishlik to'g'risidagi hadislar haligi aytganimizdek bor va Hazrat Umarga nisbatan aytgan gaplariga javob Hazrat Payg'ambar alayhisalomni vasila qilishlikni tan olgan ulamolarimiz shu javobni berishgan. Vosita, vosita. Endi vositani lug'ati bir narsaga erishishlik uchun moddiy ma'noda boshqa bir narsani amalga oshirish hisoblanadi. Masalan, uchun Qur'oni Karimni tushunishlik uchun Qur'oni Karimni tilini o'rganish kerak, arab tilini. Arab tilini o'rganish u Qur'onni tushunish uchun vosita. Qur'onni o'rganish vojib bo'lgani singari, arab tilini o'rganish ham vojib maqomini oladi. Nahvni o'rganishlik, sarfni o'rganishlik, mantiqni o'rganishlik, ya'ni Qur'on mantiqini, arab mantiqini o'rganishlik, bularning hammasi vositalar. Shu ma'noda bularni shu lug'aviy ma'noda farqlari va istilohiy ma'noda ham farqlari bor. Xo'p. Akmal Ali Umarxonov degan kishi tahajjud namozini vitr o'qigan bo'lsa o'qiydimi? Agar o'qsa, vitrni yana qayta o'qish kerakmi deb savol berdilar. Yo'q, o'zi afzali xufton namozidan keyin vitr namozini uxlab qolishlikdan qo'rqmasa kechga surish kerak. Va tahajjud namoziga turgan paytida tahajjudni o'qigandan keyin vitr o'qish kerak. Zotan tahajjud namozi yaxshi inson bo'laman degan har bir odamni vazifasi bo'lish kerak o'zi. Hech kimni tahajjudga majburlamaysiz, hamma xohlagandek o'qiydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Abdulloh naqadar yaxshi odam agar tahajjudga tursa deganlar. Shu yaxshi odam, yaxshi inson bo'lishlikni bitta fazilati tahajjud o'qishlik. Tahajjud o'qigan odam yaxshi odam hisoblanadi. Yaxshilikni zirvasi, cho'qqilardan bittasi. Shunaqa bo'ladigan bo'lsa, tahajjud o'qiydigan vazifa qilib olganingizdan keyin vitrni oxiriga cho'zishingiz kerak. Lekin xavf qilyapsiz, tahajjudga tura olmay qolishingiz mumkin. Unda vitrni xuftondan keyin o'qib olaverasiz. Lekin vitrni o'qiganingizdan keyin yana tahajjud paytida tursangiz, bemalol vitr tahajjudni o'qiyverasiz. Undan keyin qaytadan vitr o'qishlik shart emas. Kamiljon Bobojonov degan kishi. Ha, 3-4 ta bor. Komiljon Bobojonov degan kishi, assalomu alaykum. Ibn Mas'udning mushaflarida Falaq va Nas suralari sura sifatida kiritilmagan bo'lganmi deb so'rabdilar. Xo'p, bunga o'xshagan gaplarni ko'proq ana besunnatlar va ularni allomalari qo'shtirno ichidagi reformchilar to'qib chiqargan, Qur'oni Karimga shubha uyg'otishlik uchun shunaqangi narsalarni olib va odamlarni ichiga, musulmonlarni ichiga, soddaroq musulmonlarni shubhaga tushirish uchun tarqatishadi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mushaflarida u ikkita oxiridagi suralarni bo'lmasligi, u kishi u suralarni yot ma'nosida olib yurganliklari uchun yozmagan deyishgan.
Usmon radhiyallohu anhu ni, Ali radhiyallohu anhu ni, ya'ni boshqa ba'zi sahobalarning shaxsiy mushaflarida ba'zi joylarda oyatal kurs qunut duolari bo'lgan. Ba'zilar uni qunut duosini falon oyatdan degan, lekin buni oyat emasligini hamma yaxshi biladi. O'zlarini mushaflari bo'lganligi uchun o'zlari unga o'sha duolarni yozib olishgan. Ibn Mas'uddan kelgan mushaflarining o'sha oxiridagi Falaq bilan Nas surasini bo'lmasligi, bu u kishi uni doimiy ma'noda duo ma'nolarida o'zlarida olib yurganlari uchun, yod bo'lib yurganligi uchun mushafni o'ziga qo'ymaganliklarini aytishgan. Boshqa bir necha sabablari ham bor. Bu u Abdulloh ibn Mas'udning mushafida bo'lmaganligi u Qur'ondan emasligiga dalolat qilmaydi. Usmon radhiyallohu anhu mushaflarini mushaf qilib Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu ning boshchiligida qorilar o'rtada yig'ilib, Ubay ibn Ka'b va boshqa sahobalar yig'ilib buni qilishganda hammasini Usmon radhiyallohu anhu mushaflariga jamlashgan. Mushafi Usmon deymiz, qo'limizdagi hammani hozirgi qo'ldagi Qur'on, mushaf Qur'on. O'shandan keyin boshqalarini mushaflarini aytishganki, ular hamma yoqib yuboringlar, yo'qotinglar degan. Buni ham shubha solishlik uchun o'sha reformchi o'zini Allohni ko'rsatayotgan besunnatga o'xshagan safsata ovozlar o'shalardan to'qib gapiryapti. Usmon radhiyallohu anhu ni mushaf qilib boshqalarini mushafini yoqib yuborishligini siyosiy ma'noda qilgan, Qur'onni o'zgartirib, o'ziga kerak bo'lgan narsalarni qoldirib, qolganlarni yo'q qilib yuborgan deydi. Safsata. Safsata. Chunki islom ummatining Qur'on manbasi ikkita lavhaning ichidagi Qur'onni o'zigina emas. Islom ummatining Qur'on manbasi qorilarning qalbida kelayotgan Qur'on. Qorilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan mana hozirgi kunimizgacha Qur'onni yoddab kelishyapti. Qur'onning asli yoddagi Qur'on. Mushafdagi Qur'on emas. Mushafdagi Qur'on yoddagi Qur'onimizni tasdiqlab olish uchun xolos. Yangi o'rganuvchilar o'shandan o'rganib ko'rib qaraydi va buni ham ilmiy asosda ulamolar shubhasiz olib kelishgan tavotir darajada, lekin u o'sha besunnatlar ilmdan uzoq bo'lgan sharq sharqshunoslik bilan shug'ullangan g'arb metodikasi bilan ilm o'qiganlarni tuzog'iga tushganlar bunaqa narsalarni bilmaydi. Ularni gapini ko'chirib, yolg'onlarni to'qib, mana shu rost bo'lsa kerak tashab yuradi. O'sha Facebookda ham o'zicha qaynab, bir tiyinga qimmat gaplarni gapirib yurganlar ham o'shalarni qullari, bechoralar. Unaqa gap yo'q. Islom ummatining Qur'oni qorilarning qalbida yetib kelyapti bugungacha. Uni biror nuqtasiga, biror harfiga ta'na yetkazisha olmaydi. Mana qayta aytaman, hozirgi soatda yer yuzidagi barcha Qur'oni Karim kitoblarini olib kelib, yo'q qilib, yoqib, ko'mib, yo'qqa chiqarib yuborsa, bir kunda islom ummati Qur'onini qaytadan tiklab qo'ya oladi. Biror nuqtasini yo'qotmasdan tiklab qo'ya oladi. Nimaga? Qur'on yoddan kelyapti. Ulamolar, eng yaqin sanatli ulamolar Misrda, Suriyada, Libiyada, Madinada, Makkada qorilar o'tiribdi Qur'onni xalqalarida dars berib. Mavritaniyada islom davlatlari, islom musulmonlarini o'lkalarining barchasida qorilar Qur'onga xizmat qilib o'tirishibdi. Ular Qur'onga qarashmaydi. Qur'onni yodlaguncha Qur'onga qarashadi. Hozir uyqudan uyg'otib falon oyat desangiz davom ettirib ketaveradi. Qur'on mana shunaqangi suratda kelgan. Qur'onni 30 bora Qur'onimizni yodlab olishlik tarixda oddiy ish bo'lgan. Hozir Qur'on yodlaganmisiz desa, ha desa ajablanadi odamlar. U ajoyib inson ekan, qaraylar. 600 bet narsani yoddan ko'tarib yubdi-ya deydi, ajablanadi. Avval qanday bo'lgan? Qur'on yodlamaganmisiz desa, yo'q men yodlamaganman desa ajablangan. Qanaqa odamsan sen deyishgan. Nahotki shu oddiy Qur'onni yodlab ola olmasang. Oddiy Qur'onni yodlab ola olmasang, sen qanaqa insonsan deb ta'na qilishgan. Qur'onni yodlamagan odam g'abiy odam hisoblangan, zihni past odam hisoblangan. Shuning uchun u Abdulloh ibn Mas'udni mushaflarida ikkita pastda oyat yo'q ekan degan odamlarning gapini davomida ham gap bor. Yana falon Ali ning mushaflarida falon narsa bor ekan,
falonchining mushaflarida duoyi qunut bor ekan, u oyatdanmi, bu oyatdan emasmi, mana oyat oyat emasmi deb Virginiya shtatida o'tirgan Edib Yuksal degan bir soxtakor odam bor, saftatovoz, kazzob. Bu odamni mana Kamoliddin yo'ldosh bir paytlar o'ziga ustoz qilib olgan edi. Oxir uni sharmandasi chiqqandan keyin undan qochdi. Hozir u boshqalarni o'ziga ustoz qilib yuribdi. Yashar Nuriy O'stürk degan bitta dahriy sifatroq odam bor edi, shuni ustoz qilib olgan, u ham o'ldi. Endi hozir bu boshqasini yana ustoz qilib olyapti. Bularning hammasining qaynab chiqayotgan balchig'i bitta joydan. Shu reformchilarni tuzog'iga tushgan odamlar. Ularning gaplarini hammasini chetga tashlash kerak, chunki ilmiy asosi yo'q. Kel, o'tir gaplashamiz. Qaysi mushaf qani? Keyin gaplashamiz deng, qochib ketadi hammasi. Chunki o'zlarining gapi emas u. Orqasida kimdir ularni pidayapti, bular sunnay bir chab beryapti, xolos. Xo'p. Zokir Mo'ydinov degan kishi namozda qo'lni bog'lash haqida tushuntirib bersangiz deb so'rabdilar. Namozda qo'lni bog'lash sunnat amallardan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan kelgan hadislarda bor. Qo'lni bog'lagandan keyin qayerga qo'yishlik to'g'risidagi hadislarning barchasida qandaydir gap bor, so'z bor. Muhaddislar undoq degan, bittasi mundoq degan, birisi mursal, birisi marfu, birisi mavquf. Mana shunaqangi gaplar bor. Roviylar ichida zaiflari bor, lekin qo'lni bog'lashlik to'g'risida ulamolarda shu har kim o'zini mazhabini usuli bilan olgan. Bizni Hanafiy mazhabga ko'ra qo'lni bog'lash va kindik ostiga qo'yishlik sunnat amallardan hisoblanadi. Xo'p. Zubayr Abdullayev degan kishi, fiqhiy masalalarda qaysi kitoblarni tavsiya qila olasiz? Ilm olishni yangi boshlaganlar uchun deb so'rabdilar. Tashakkur aytdilar. Fiqhiy masalalarda o'zi uslub bo'yicha bizni qadimgi ulamolarimiz matn yodlashlikni tavsiya qilishgan. Chunki matn yodlansa, mana bir mazhabda hamma tan olgan kitoblardan hammasiga matnlar bor. Misol uchun aqidadan deylik, tahoviyni matnlari bor. Matnni o'zi, u matnni o'qisangiz juda na oyat na hadis bor. Oddiy matn xolos. Fiqhul akbar o'qisangiz, unda ham matn xolos, oyat ham yo'q, hadis ham yo'q. Shuni yodlansa matn bu. I matnni keyin sharhida oyatlar, hadislar keyin kelib chiqadi. O'sha ma'noda matn yodlash kerak. Matn ma'nosida fiqhga eng ma'quli muxtasari bu qoya. Uni matnni yodlab olganingizdan keyin, ma'nolar bilan ko'rib, keyin uni sharhini o'qiysiz. Sharhlari ko'p. Bizda hozir eng yaxshi mukammali kifoya. Hazrat rahimahulloh o'shani Ali qorini niqoyalarini deyarli tarjima qilganlar va undan keyin juda ko'p zamonaviy fiqhga oid juda ko'p masalalarni ham, yangi fatvolarni ham ichiga kiritganlar. O'sha yaxshi. Chunki matnni yodlasangiz, keyin chalkashib ketmaysiz. Har qanday sharhni o'qisangiz, kelaveradi. Men o'zi bugungi zamonamizdagi ba'zi ahli ilmlardan eshitganim, o'sha uslub yo'qligi uchun mana Makka, Madinadagi fiqhi jamiyalarda fiqhni hozir endi bitta yo'nalishga qarab o'qib yaxshi ta'lim berib anaqa qilishadi, u tomonlarga bizni gapimiz yo'q, lekin men ba'zi ahli ilmlardan eshitganim, u joyda matn yodlashdan ko'ra ko'proq umumiy ma'nodagi fanga e'tibor qaratishgan. Oysha onamizning mazhablari qandoq, Abdurrahim Mas'udning mazhablari qandoq, Abu Hanifaning mazhablari, Imom Malikning mazhablari, Avzoiyning mazhablari qilib 10 ta mazhab qilib 10 ta mazhabning fikrini berib ketaveradilar. Oxiriga borgandan keyin insonda qobiliyat yo'q bo'lsa, hech narsasi chiqib ketib qoladi. Oysha onamizning mazhablari qanaqa edi? Natija bo'lmaydi. Nimaga? Matn yodlanmagan. Shuning uchun arablarda gap bor. Hafistu ashiya va nasi hafistu ashay va nasitul ashiya degan. Bir narsani yodlayman deb juda ko'p narsani esdan chiqarib yordim degan. O'shaning uchun bir narsani yaxshi yodlab olsangiz, keyin o'sha narsaga jamlanadi hammasi. U umumiy usul shu. Demak, fiqh ma'nosida muxtasar voqoyani yodlagan ma'qul, yoki o'sha quduriy masalalari bor, keyin oshiq ilohiy degan Madinada fiqhdan dars bergan yaxshi ahli ilm bor edilar, bu kishining ham o'sha quduriyga yozgan matnlari bor edi, shuni yodlagan ma'qul. Keyin kifoyani o'qish kerak o'zbekchaga, misol uchun arabchani bilganlar undan keyin mana hidoyani o'qisa, keyin ixtiyor bor fiqhiy ma'noda ularni o'qisa, va juda ko'p fiqhiy ma'noda
kosoniyni badoilari bor, buni bu bor. Mana shunga o'xshagan narsalarni o'qilsa, keyin manfaat ko'payadi. Tugab qolmadingmi? Hozir 2-3 ta savol berasiz. Aha. Abdulloh Madrahimov degan kishining savollari ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hadicha onamizni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamgacha bo'lgan va Hadicha onamizning 2 nafar farzandi bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga tegishlaridan avval bular dinda bo'lishganmi, ma'lumot kelganmi bular haqida deydilar. Menda shunaqa ma'lumot yo'q ekan. Balki kelajakda ko'rib bilsak, keyingi suhbatlarda nasib bo'lsa savol bersangiz aytamiz inshaalloh. Xo'p. Ahror Ikromov degan kishi savol beribdilar. Sport musobaqasida g'olibga qo'yilgan mukofotni olish mumkinmi deydilar. Mumkin albatta, mukofot ma'nosida sport o'yinchilari o'zi pul tikmagan bo'lsa, tashqaridan kimdir yoki qaysidir jamiyat, qaysidir davlat bir yutuqqa mukofot narsa qo'yadigan bo'lsa, bu joiz. Bunga ittifoq qilingan, bunda ixtilof yo'q. Ali Aliyev degan kishi, assalomu alaykum qoraqa. Stadionda futbolga kirsak, chiptaga sovrin lotereya qo'yilyapti. Shunga yutuq chiqib qolsa, olish joizmi deydilar. Agar o'sha lotereya qo'yilganda chiptadagi pulning ustiga lotereya uchun alohida pul olingan bo'lsa, lotereya uchun alohida pul olingan bo'lsa joiz emas. Chunki lotereya o'ynashlik harom. Shariat nuqtai nazaridan bunaqangi narsalar kimnidir yutqizgani evaziga yutyapgan bo'lasiz. Lekin siz bu yerda futbol narsa, futbol biletidan ko'ra, misol uchun deylik, siz bir bozorga kirdingiz, bozorda narsa sotyapti, siz savdo qilyapsiz, olgan narsalaringiz ichida sizga bir narsa, masalan 100 minglik yoki 200 minglik savdo qilsangiz, sizga bir narsa beramiz, shu o'yinda yutadi desa, unda siz savdo qilyapsiz, u sizni qiziqtirish uchun qandaydir aksiya o'tkazyapti. Uni muammosi yo'q. Unda kimdir yutqizganini evaziga hech narsa yo'q. Siz narsa sotib olyapsiz, shu sizni mijoz qilish ma'nosida, qiziqtirish ma'nosida, yana qaytadan kelishingiz ma'nosida beryapti. Birovni yutqizganini evaziga, birovning azasi evaziga bayram qilmayapsiz. Ha, lotereyada kambag'allar evaziga kimdir yutadi. Uni ham xila qilishadi. U yutuq xilasini ham o'zlariga yaqin odamlarga chiqarib berishadi, olib qo'yishadi. Yutuq bo'lmaydi aslida. Keyin falonchiga chiqdi deb hunar qilishib o'zlarini tog'alariga, amakilariga olib berishadi yutuqni. Bu yoqda shuncha odamni ahmoq qilishadi. Bu harom amal, undan ehtiyot bo'lish kerak. Xo'p. Oybek Yetishmatov degan kishi, xufton namozida vitr namozini oxirida qunut duosini bilmaganlar qaysi duoni o'qisa bo'ladi degan savollarga avval javob berilgan. Ha, berganmiz. Ali Aliyev degan kishi, ayol kishi mahridan nisobga yetib borgan bo'lsa zakot beradimi debdilar. Albatta, mahr ayol kishining haqqi. Unga boshqa hech kim aralasha olmaydi. Shuning uchun o'sha qizni, kelinni o'zini qo'liga beriladi. Qarz bo'lsa, qarzini muddatini aytadi er. O'sha muddat ichida berishlikni va'da qiladi. Muddati yetsa kelib yana so'raydi, muddatimni cho'zib berdi, bera olmasa bo'lmasa beradi va qiz o'sha pulni hech kimga ishlatmasdan o'tirib zakotini berib, xohlasa savdosini qilib, tijoratini qilib, undan pul aylantirib, xohlagan narsasini olib yurish haqqiga ega. Albatta, nisobga yetgandan keyin zakotini beradi. Mahmud Arziyev degan kishi, assalomu alaykum. Chilim chekish haqida aytib bersangiz oldindan rahmat deydilar. Chilim chekish sigaret chekish bilan bir xil harom amal hisoblanadi. Bugungi usul bo'yicha payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davrlarida sigaret bo'lmagan, chilim bo'lmagan, shuning uchun uni harom deya olmaymiz deb ba'zilar buni gapirgan taqdirda ham bu gapni qabuliyati yo'q, chunki Islom shariati insonni 5 jihatini muhofaza qiladi. Inson 5 jihatidan musibatga uchrasa, shu 5 jihatni himoyasiga Islom kelib chiqadi. Bu Imom G'azoliy o'sha 1000 yil oldin aytganlar bu narsani, ijtimoiy insonni muhofazasi uchun qonunlar joriy qilinadi va qonunlarning hammasi shu 5 ta narsaning muhofazasi uchun joriy bo'ladi. Birinchi o'rinda insonning dinini muhofaza qilinadi.
molini muhofaza qilinadi, jonini muhofaza qilinadi, nasabini muhofaza qilinadi, dini, joni, moli, nasabi, beshinchisi nima edi? Din, mol, nasab, nasl, beshta topolmayapmiz. Kimdir bo'lsa yozib yuboradi hozir. Tanishlarimizdan. Muhofazatul xamsa xullas. Oltinchisi ham qo'shganlar bor, ayris obro'ni deyishgan, lekin 5 tani aytishgani aniq. Mol, ha, aql. Dinini, jonini, molini, aqlini, naslini muhofaza qilgan. Shu 5 ta narsani. Endi shu 5 ta narsaga zarar yetkazadigan narsalarning zararining holatiga qarab uni harom yoki boshqa narsaga chiqariladi. Sigaret, chilim, buni insonning joniga zarar ekanligi to'g'risida ittifoq bor. Tibbiyot ulamolarining barchasi chilimning, sigaretning insonga zarar ekanligini aytadi. Hattoki ba'zi tibbiyot vakillari chilimning zarari sigaretnikidan ustunroq deyishadi. Balantroq deyishadi. Shuning uchun mana hozir butun dunyo tibbiyot kelishuvi bor. Sigaret qutulariga, qutuchalariga chekish o'ldiradi deb yozishlikka majbur hammasi. Chekish o'ldiradi deb qo'ygan. O'ldirish nega bilganligi uchun dunyodagi rak kasalligi uchrayotganlarning 50% dan oshig'i sigaret orqali rak bo'ladi. O'pka raki, boshqa raklar. Shu shariatda o'zini o'zi o'ldirishlik harom. Bir inson o'zini o'zi o'ldirishligi shariatda harom hisoblanadi. Sigaret chekayotgan odam o'zini o'zi o'ldirayotgan odam. Chunki yozib qo'yibdi, tibbiyot buni isbotlab turibdi. Chekkan odam o'ladi, deyapti. Harom amal. Harom amalmi? Harom amal. O'zini o'ldirishlikka qiyoslayapti. Illat qiyosida o'zini o'ldirishlik haromligi tushyapti bu. Endi bir piyola zaharni birdan ichib yorsa o'ladi bir odam. To'g'rimi? Ha, o'ladi. Lekin shu bir piyola zaharni 30 ga bo'lib qo'yib, 30 tomchi qilib, bir tomchidan ichib borsa ham o'ladi. 30 kundan keyin o'ladi lekin. Bu ham harom, birdan ichib yorib o'lishi ham harom. Shariatda shu qoida shu. Sigaret ham shu, bir tomchi bir tomchidan ichib borib o'zini o'zi o'ldiradi. Bu ham harom. Bu jonga nisbatan. Mol ma'nosida unga pul saplaydi. Na insonning qonini to'ydiradi u, va na insonga bir kuch-quvvat beradi. Qaytanga insonni o'ldirishga olib boryapti. Pul isrof va atrofidagi odamlarga ham aziyat yetkazadi. Sigaret chekkan odam juda sasib ketadi. Bu ham atrofga aziyat. Shu ma'nolarni yig'ib ulamolar aytadiki, bu insonning jonini muhofaza qilishlik ma'nosida sadda zaroyi bu harom deyishgan va haromligiga ulamolarni jumhuri ijmo qilgan. Bunga chilimga bahona topib, chilim cheksa bo'laverar ekan deb bittasi, nimaga unaqa deyapsan? Qatta aytib chilim cheksa bo'laveradi desam, shumboladagi mullalar chekkanki deydi. Farosatni qarang. Shumboladagi obrazlar hammasi obraz, to'qima obrazlar ular. U keyin dahriylar davrida yozilgan asar. Iloji boricha mullalarni, shariatga aloqador odamlarni kamsitish uchun ko'rsatilgan obraz, kinoya ham shunga yarasha o'xshatilgan. Shumbola sizga shariat bo'lmaydi-ku. Shunaqa farosatli odamlar ham bor. O'shaning uchun bunaqa narsalarda siz bilan biz shariatga ergashishimiz kerak. Odamni o'ldiradi u. Sekin-sekin oborib o'ldiradi, foydasi yo'q. Demak, shariat shuning uchun uni harom deydi. Shariat nimani harom degan bo'lsa, hammasini ko'ring, insonga zarar ekanligini isboti bor. O'shaning uchun harom degan. Aroq harom, zino harom, qon harom, najoslar harom. Haromlarning hammasini ko'ring, o'limtik harom, cho'chqa harom. Hammasi insonga zarar, zarar narsalar, foydasi yo'q narsalarni shariat harom qilgan. Halol narsalarni sanamagan. Va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha degan. Allohning ne'matlarini sanasangiz sanog'i yeta olmaysiz. O'sha halol ne'matlar ular. Halol ne'matlarning barchasi insonga manfaatli, foydali narsalar.
shariat o'sha ma'noda uni harom ekanligini shu usul bilan aytadi. Xo'p. Menimcha bu berilgan savollar keyingilarimda hammasiga javob bo'lgan, deyarli hammasiga. Masalan, sigaret tahoratni buzadimi, nos tahoratni buzadimi degan savolga ham javob berilgan edi. Qazo namozidan keyin azon chaqirilish bu haqda ham savol javob bo'lgan. Keyin hijob haqida ham savol berildi. Bu haqda ham savol berildi, javob berilgan. Keyin vasila haqida yana savol berishibdi. Shu bunga ham suhbatda boshida javob. Masalan, nima deyaptilar? Payg'ambarimizning vafotidan keyin payg'ambarimizga vasila qilishning dalili bormi deb so'rabdi. Shu dalilini hali aytdik. Dalil o'sha Usmon ibn Ahnof radiyallohu anhu dan yo'q. Sahobalardan nomlarga adashib qolyapman. Sahobalardan birlari kelib Usmon radiyallohu anhuni oldilariga kirish uchun ruxsat so'raydi. Kirolmaydi va bir kishi unga o'rgatadi. Shu payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning o'zlari o'rgatgan duo bor. Payg'ambar, seni payg'ambaringni senga vasila qilib sendan so'rayman Robbim degan Termiziy rivoyat bu. Seni payg'ambaringni senga vasila qilib so'rayman deb hojatini so'rashlik to'g'risida hadis bor. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalardan birlariga o'rgatganlar, ko'zi ko'r odam bo'lgan, o'sha vasilani qilib duo qilganda ko'zi ochilgan degan hadis bor. Hadisning roviylari to'g'risida ta'na bor, to'ppa to'g'ri. Lekin avval aytganimizdek, sunanlarda Sihoh sitta deb aytganimiz sahih to'plamlarda kelgan hadislarning barchasining asosi bor. Ummat bunga amal qilgan. Qadimdan ummat buni masalan Imom Termiziy o'zlaridan to'qib tiqib qo'ymaganlar. U kishi ummat ichida bor narsalarni olib qo'yganlar, shuning uchun Sihoh sitta deyiladi. Asosi bor. Asosi bor hadislarni keltirganlar, shu ma'noda bu hadis bor payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning vafot topganlaridan keyin ham vasila qilishlik ma'nosi bor va Ibn Abbosni radhiyallohu anhu ni hazrati Umar radhiyallohu anhu Rasululloh tirikliklarida u kishiga vasila qilardik. Endi sizni vasila qilamiz deganlariga bu Rasulullohni o'lganlarda ya'ni vafotlaridan keyin ham vasila qilish mumkinligini aytgan ulamolar hazrati Umar tirik insonni ham Rasulullohdan boshqa insonni ham vasila qilish mumkinligini ko'rsatish uchun bu gapni gapirganlar deyishadi. Javob to'g'ri. Hadislarning orasini bir-biriga to'g'ri muvofiqlashtirilyaptimi? Demak, bu ma'noga ixtilof qilmasdan qabul qilmasangiz qabul qilmang, lekin qabul qilganlarning dalili borligini hurmat qiling. Deyishgan va albatta Rasulullohni vasila qilsa bo'ladi. Savol bor agar. Xo'p. Qani? Abdulloh Madrahiyev degan kishining savollari boyagi avvalgi savolni davom etgan. Zakovatga qatnashaylik desak, desangiz, avvaldan pul to'lash kerak ekan, biznos. Yutsa katta mukofot beriladi. Bu qimor bo'lib qolmaydi deb so'rabdilar. Uni tartibini ko'rib chiqish kerak. Hozirgi bergan savolingiz mavhumroq. U masalan bir zakovatga siz to'lagan viznos degan ma'nodagi to'langan pullarni qo'yib katta miqdorda pul ya'ni tikishyaptimi yoki u siz haqiqatda ularni masalan dokument to'ldirishi, sizni kelib kutib olishi, shunaqangi tashkilotchilikka sarflash uchun sizdan pul yig'ib chaqirib zakovatga a'zo qilishyaptimi? Ya'ni mukofot pulini qaysidir homiy tashkilot to'layaptimi? Bularni hammasini bilmasdan turib bunaqa javob berib yuborish imkoniyatim yo'q. O'shaning uchun bularni surishtirish kerak. Agar sizni to'lagan viznos pullaringizni yig'ib, o'sha puldan 50%ini yutuqqa qo'yamiz, 50% biziki deydigan bo'lsa, o'sha yutqizganlarni evaziga siz chiqadigan bo'lsangiz, u bo'lmaydi. Aha. Mahmud Arziyev degan kishi, domla ming bor uzr, yana bir savol. Betob bo'lganda tuzalish uchun tarkibida tarkibida tibbiyot etil spirti bo'lsa, qabul ichish ma'nosiga bo'lmaydi, surtash ma'nolariga bo'ladi. Xo'p. Nuriddin Imom Xo'jayev degan kishi, Mo'mon Alixon ma'ruzalari bizga to'g'ri keladimi? Shu haqda iltimos yo'l ko'rsatsangiz deb.
Tanımayman o kişini. Tanımayan adamımızı bilmeyemiz. Hop, Allah Subhanahu ve Teala bugünkü sohbetlerimizde hata nuksallarımızı özü affı okusun. Eğer yakşilik yetken buysa Allah Teala'nın özüden onu kabul kısın. Kabul bulgen ameller katarı da Allah Subhanahu ve Teala hammalarımızı acirlendirsin. Ötken ustazlarımızı, barçalarını Allah Teala özü rahmetine kavuşturgen buysun. Ota analarımızın ötkerlerini rahmetine kavuşturgen buysun. Tiriklerini Allah Teala umurlarını uzak, dualarını icabet, vaktimizga tancallarını sok kısın, ibadetlerini kabul kısın. Sizler ham saplagan vaktilerge razı bolasılar. Bizim hakkımızga dua kılışlarını sorayımız. Allah Teala İslam ümmetine özü necat besin, zalimlerge kifaya kısın. Allah Subhanahu Teala İslam ümmetinin kalbini bir kısın. Düşmanlarını, barçasını, cemaatını parçalasın. Ularını, tillerini birbirine muvafık bu mesleğini özü irada kısın. Allah Subhanahu Teala İslam ümmetinin bahtı, saadetine özü iliştirilen amellerine muvaffak kısın. Subhanak Allahumma ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente ve nestağfiruk ve netubu ileyk. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.